iPhone biznesi dünyanın en boy insanlar kash qilgan bozor. İkinci kısım, Mosbet Trabzon tomonidan olib boriladi. E'tiboringizda hozir paytda Wall Street ko'chasida joylashgan underground, ya'ni metrodagi bir rasm, ya'ni Wall Streetga yo'naltiriladigan rasm. Bu yerdan chiqqanizdan keyin endi biz ham bir 10 yil oldin Amerikaga borgandim ish masalasida, o'sha paytlarda shu Wall Street shu nima desa bo'ladi, o'zbek tilida qanaqa bo'ladi, metro orqali Wall Street ko'chasiga kirib borganmiz. Juda ham bir emotsional ko'chalardan biri deb hammamizga nasib etsa shu ko'chalarga borib turib, shu ko'chalarda faoliyatni olib borish Amerika fond birjasida. Qadrli ishtirokchilar, bugun sizlar bilan birgalikda gaplashadigan mavzularda qaysi turdagi aksiyalar mavjud? Mana kecha sizlar bilan Amerika fond birjasida 16 mingta gaplashdik. Xo'p, keling endi shularda qanaqa tipdagi aksiyalar bor? Masalan, bilasizmi, mahsulotlarda ham xarid qilganingizda Xitoyda, Xitoy kitayskiy fabrishni deydi, to'g'rimi? Turetskiy mahsulot deydi, germanskiy deydi. Ularda asosiy farqi sifatida, to'g'rimi? Xuddi shunday kompaniyalar ham o'zini biznes faoliyatiga qarab turib, qanday biznesini olib borayotganiga qarab turib, sifat tiplariga bo'linar ekan, ya'ni turlarga bo'linar ekan. Bu turlar 4 usulda bo'ladi. Bozordagi aksiyalarning turi. Birinchisi penny stocks deyiladi. O'zbek tilida chaqa aksiyalar deyiladi. Chaqa aksiyalardan boshlaymiz. Chaqa aksiyalar o'zi qanaqa aksiyalar? Chaqa aksiyalar hali bitta-bitta to'xtalib o'tamiz. Bu spekulyatsiyaga moyil bo'lgan, ya'ni spekulyatsiya degani ko'p treyderlar ulardan faqatgina shu savdo qilib, qisqa muddatli savdo qilib chiqib ketishga ixtisoslashgan. Narxi 3 dollargacha bo'lgan, lekin ko'p penny stocklar o'zi 1 dollardan arzon bo'ladi. 50 sent, 20 sent, 30 sent bo'lgan juda yosh kompaniyalar, ya'ni chiqqaniga endigina 2 yil, 3 yil bo'lgan kompaniyalar va shunaqa kompaniyalar ham bor, 15 yil, 20 yildan beri faoliyat yuritadigan, lekin hozir kelib turib biznesida olib borilgan noto'g'ri biznes modelni tanlaganligi uchun, noto'g'ri rahbarlar tomonidan boshqarilgani uchun kompaniya moliyaviy muammolarga duch kelib turib, bankrot yoqasida turgan kompaniyalar, bular chaqa aksiyalar deyiladi. Ya'ni bir gap bilan aytganda, sifatsiz aksiyalarni tushunsak bo'ladi. Bu aksiyalarga misol sifatida mana sizlarga tickerlari bilan ko'rsatganman. SoundHound AI 2 dollar turadi, KSP 1 dollar turadi va QBTS QuantumScape degan kompaniyalar, bular 2.5-2 dollar atrofida savdo qilinadigan kompaniyalar, bular penny stocks deyiladi. Hozirgi paytda Amerika fond birjasida men kechagina tekshirganimda penny stocks bor ekan, 3 dollardan arzon bo'lgan. Ya'ni bozorni katta qismi hozirgi paytda qanaqa tipga aksiyaga o'tibdi? Penny stocklarga o'tgan, ya'ni kim chaqa aksiyalarga aylangan. Juda katta qismi, ya'ni 16 mingdan 3450 tasi katta qismi shunga kirib qolgan. Ikkinchi turdagi aksiyalarimiz bular growth stocks deyiladi. Ya'ni growth stocks degani yuqori o'sish potensialiga ega bo'lgan kompaniya aksiyalari. Ular haqida ham to'xtalib o'tamiz va 4-chi tipdagi, 3-chi tipdagi aksiyalarimiz esa bular value stocks deyiladi. Ya'ni value stocks degani asl narxidan, fundamental narxidan arzon narxlarda baholanadigan kompaniyalar hisoblanadi. Bularga misol sifatida mana Coca-Cola bilan Walmart'da misol keltirish mumkin. Bilasizlar, Coca-Cola butun dunyo tomonidan iste'mol qilinadigan ichimliklardan biri hisoblanadi, lekin shu paytga qaramasdan aksiyasining narxi o'zining bozor narxidan arzon yuradigan, bir muncha arzon yuradigan kompaniya hisoblanadi, lekin fundamental baquvvat. Va 4-chi, oxirgisi esa blue chip stocks deyiladi. Ya'ni blue chip companies. Bu kompaniyalar uzoq tarixga ega, doimo foydada yuradigan, ya'ni faqat foydada, tushundingizmi? Bu daromad qiladi, xarajatlar tashlasa ham foyda beradigan va kezi kelganda dividend to'laydigan kompaniyalar, bular blue chip stocks deyiladi. Masalan, sizlar bilsangiz kerak, dunyoda juda ko'plab mashhur gigant korporatsiyalar, kompaniyalar blue chip stocks kompaniyalarga kirishadi. Apple kompaniyalari, Amazon kompaniyalari, Netflix kompaniyalari bular blue chip stocks deyiladi. Xo'p, keling endi bular haqida bitta-bitta har bir haqida to'xtalib o'tamiz va ular bilan qanday savdo qilishni va qaysilarini sizlarga maslahat beraman. Riskingizdan kelib chiqqan holatda. Qadrli ishtirokchilar, e'tiboringizga birinchi aksiyamiz, ya'ni birinchi turdagi tipdagi aksiyalar bular penny stocks, ya'ni chaqa aksiyalar haqida gaplashamiz. Ularning asosiy xarakteristikalaridan biri 3 dollardan arzon bo'lgan kompaniyalar bo'ladi. Juda ham ko'p kompaniya. Hozir misol keltiradigan bo'lsam, juda ham ko'p CI kabi kompaniyalar, IBO degan kompaniyalar. Aslida juda ko'p penny stocklar, eslab qolinglar, bu sizlarga juda ham yaxshi ma'lumot bo'ladi. Men o'quvchilarim ham ishtirok etyapti. Adashmasam, mesela bir 900 ta o'quvchimdan 30 ta 40 tasi bizani o'quvchilar, farmatsevtika sohasida faoliyat yuritadigan,
Şu bilan birgalikda hozirgi paytda endigina bozorga kirib kelgan IPO lekin narxlari tashlab yuborgan kompaniyalar ko'proq chaqaloq aksiyalar tipiga kiradi. Ular bilan savdo qurish juda ham yuqori riskga ega bo'lgan instrument hisoblanadi. Ya'ni savdoga kirganingiz bilan shu narsani inobatga olishingiz kerakki, har qanday vaziyatga tayyor turishingiz kerak. Ertasiga bum etib 30% ga minus kirib qolish ehtimoli bor, yoki ertasiga chop etib 90% ga uchish ehtimoli bor. Mana masalaga ikkala misol bilan ham keltiraman. Bir shogirdim o'sha NXU, ya'ni o'zbek tilida aytilayotsak ticker deb yozaman, NXU aksiyasini xarid qilgan edi. U oldinlari Avin degan kompaniya edi. O'sha kompaniyani xarid qilgandan so'ng oradan bir hafta ham o'tmayapti, 450% daromad beryapti. Shuni uyqudan tursa, bozor ochilishiga yaqin pre-market degan bozor bor. 450% daromadni olgan, sotgan, 1000 dollar kiritgandi. Shu atrofida 5.5 milliondan yechib olgan shogirdlarim bor. Shunaqa vaziyatlar bo'lgan, shogirdlarimizda olgan aksiyani qara, endi bu tanganing ikki tomoni bor, to'g'rimi? Olgan aksiyani ertasiga bankrot bo'lgan. Bu shunaqa katta risk ham bor va shu bilan birgalikda juda yuqori daromad bera oladigan aksiyalar bular penny stocks deyiladi. Penny stocklarda yana bir xarakteristikasi biznes faoliyat sifatida olib qaraydigan bo'lsak, ular moliyaviy holati juda ham yomon bo'lgan, hali aytganimdek bozorga endi IPO bo'lib kelgan va bankrotlik yoqasida bo'lgan kompaniyalarning xususiyatlari penny stocklarda jamlangan, ya'ni chaqa aksiyalarda xuddi shunaqa tipdagi kompaniyalarda topishingiz mumkin. Ko'p hollarda penny stocklarni qanday analiz qilsa bo'ladi Bosbek deb so'rashadi mendan. Va aytishim mumkinki, penny stocklar tahlil qilganda asosiy e'tiborni qaratadigan narsamiz bu texnik tahlil bo'lishi kerak. Ya'ni siz ushbu aksiyalarni texnik tahlil qilib turib, qisqa muddatga savdo kirishingiz mumkin. Uzoq muddat ushlamang. Uzoq muddat ushlaydigan bo'lsangiz, portfelingizni nolga tushirish ehtimoli bor penny stocklarda. Misol sifatida bitta penny stockni beraman. Hozirgi paytda ham savdodamiz. Mana kecha savdoga kirganman 34.50 sentdan. Undan oldin bundan 70% daromad olgandim. O'quvchilarimiz bilganingizda qaranglar. Eng arzon narxi iyul oyida 3 kelgan ekanmiz. Iyunda 15-16 sanalarida 5 sent bo'lgan. 5 sent bizani o'zbek so'miga chaqiradigan bo'lsak, taxminan 600 so'm bo'ladi. Bir dona aksiyasi 600 so'm deb baholangan va o'sha biz savdo qilgan paytimizda 70 sentlar atrofida sotganimizda jami muddatini aytadigan bo'lsak, 2.5 oy muddat ichida bu aksiya 1300% daromad bergan. 5 sentdan 70 sentgacha chiqdi. Va yana hozir trendni buy trendga o'tib, birinchi impulsini tugatib, endi kelgusi impulsiga qarab harakatni davom ettirmoqda va yaqin orada dushanba kuni yangilik chiqarishini kutyapman. Shunga savdo qildim. Mana bunaqa aksiyalar penny stocks deyiladi. Qaranglar narxini. 5 sent. Warren Buffett kompaniyasining aksiyasi narxi 511 ming dollar. Tafovutini ko'rsa, narx tafovutida bir 1000 baravar atrofida farq bor. 1000 baravar bor. Shu sababli ham bular riski juda ham yuqori, lekin daromadi ham mana bir kunda 15-20%, 30% o'rtacha yuradigan aksiyalar bular penny stock deyiladi. Riskiga tayyor bo'lsangiz, kimlarga maslahat beraman? Bu narsani portfeli kichkina, lekin shu bilan birgalikda penny stocklardagi biz o'rgatgan strategiyalarimiz bor. Bugun ham bittasini o'rgataman. O'sha strategiyalarga moslashib, riskini bo'yningizga olib turib, 10-15% atrofidagi risk bilan savdo kiradigan intizomli treyderlar ushbu aksiyalar bilan savdo qilish kerak. Hammaga ham emas, eslab qo'yinglar. Juda ko'pchilik qo'rqadi bu penny stocklar bilan savdo qilishda. Ba'zida men ham penny stocklarni ko'rganimda, kirayotganimda yuragidagi hadik bilan kirasiz. Nima uchun? Chunki ular bilan savdo qilish ko'pchilik epla olmagan. 90% odam epla olmaydi, lekin o'zini strukturasi bor, o'zini qarashlari bor penny stockda. Biz optimistimiz bilan 2 yil davomida penny stocklar bilan ishlaganmiz. Mana hozir kelib turib qimmat aksiyalarga ham o'tganmiz. Penny stocklar og'irligini va qanaqa bosimi borligini o'zimiz boshimizda juda ko'p tajriba orqali issig'ini ham, sovug'ini ham ko'rib turib boshimizdan o'tkazganmiz. Qadr ishchilar, riski yuqori bo'lgan, riskga tayyor bo'lgan insonlar oranglarda bo'lsa, bunaqa aksiyalar bilan savdo qilib ko'rsa bo'ladi. Aynan shu aksiyalar, penny stocklar bilan, chaqa aksiyalar bilan. Keyingi mavzuyimiz, ya'ni keyingi tipdagi aksiyalarimiz bular growth stocks deyiladi, ya'ni yuqori o'sish sur'atiga ega bo'lgan kompaniyalar. Bunga ham bitta misol sifatida keltiraman. Ushbu kompaniyalarda bitta ustunlik tomoni bor, eslab qoling. Birinchisi, bu kompaniyalar yillar davomida, mana 2022 yil o'tib ketdi, 2023 yil oxiri keldi. Shunaqa kompaniyalarki, bular 2023 yil, 2022 yildagi moliya hisobotlaridagi sof foydasiga ko'ra nisbati 2-3 baravarga o'sgan bo'ladi va kelgusi yillarda ham 2024-2025 yillarda ham ushbu kompaniyaning moliyaviy hisobotlaridagi sof foydasi 2-3 baravar, balki 5 baravargacha o'sadigan, biznesi gurkurab o'sayotgan kompaniyalar yuqori o'sish sur'atiga kirgan kompaniyalar bo'ladi. Bu kompaniyalar xuddi Apple'da 10 yil oldingi holatidek ko'rinadi. Shuningdek, mana Apple kompaniyalari bilsanglar, mana 10 yil oldin
iPhone'da nimalar bor? Endi iPhone 5 bor, to'g'rimi? To'r burchak ko'rinishdagi, taqa kichkina qora chek ko'rinishda. O'sha qanday 10 yil davomida 2013 yildan 2023 yilga o'zgarligini kim agar iPhone tutib kelgan bo'lsa bilishadi. Har yili innovatsiya, har yili yangi g'oyalar va hozirgi paytda bu chips kompaniyasiga aylangan. Xuddi shu insonlar, ya'ni katta-katta investorlar bu kabi kompaniyalarda ham kelgusi Apple deydi. Kelajakdagi Amazon deydi. Kelajakdagi Tesla deydi. Chunki elektromobillarga qarab turib, ya'ni kelajakda Tesla'ni bosib o'tadigan kompaniya sifatida prognoz berib turib, ularga katta-katta qimmat-qimmat narxlarda ham xarid qilish ehtimolini paydo qiladi. Qadr ishtirokchilar va albatta growth stocks'larda yana bitta tomonni bilinglar. Mana kimdir sizlardan so'rasa, chaqa aksiyalarda xususiyat qanaqa, growth stocks'larda xususiyat qanaqa desa, ya'ni yuqori o'sish potensialiga bo'lgan kompaniyalar, ularda aynan mana shu tipdagi kompaniyalarda eng asosiy qaraydigan narsamiz bu innovatsiya hisoblanadi. Ya'ni innovatsion yechim bera olishi. 2023 yilda trendga kirayotgan mavzularni yuqoriga olib chiqishi. Masalan, nima 2023 yil trendga kirdi? Biz bilamizki, sun'iy intellekt, to'g'rimi? Sun'iy intellekt birinchi o'ringa chiqdi. Ikkinchisi nima? Quyosh panellari. Ya'ni muqobil energiya deymiz o'zbek tilida deydigan bo'lsak, muqobil energiya sohalari. Yana nimalar mavzuga chiqdi? Men ko'rganim kvant kompyuterlar tasavvur qiling, bu juda ham chuqur mavzular. Mana shunaqa mavzu va shunaqa biznes modelga ega bo'lgan kompaniyalar bu tipdagi ikkinchi turdagi kompaniyalar hisoblanadi. Mana shunaqa kompaniyalarning sekretsiz, birinchidan bu qisqa muddatda emas, albatta bu 2-3 oy davomida ushlashingiz mumkin, lekin daromadingiz ham 2-3x gacha olib borishadi. Bitta misol sifatida sizlarga beraman, bu Upstart kompaniyasi qaranglar, 2023 yili may oyidan boshlab turib 2023 yil iyunigacha bu muddatni oladigan bo'lsak, taxminan 3 oy davomida ushbu kompaniya 444% umuman olganda 4 barobar o'sishga erishdi. Nima uchun? Nimani evaziga? Sababi Upstart kompaniyasi hozirgi paytda mana ko'rib qo'yinglar, nima uchun o'sganligini sun'iy intellekt orqali kredit to'lovchilar qobiliyatini aniqlab beradi. Keyin bu kompaniyaning biznes faoliyatini muhokama qilib chiqsak, Upstart kompaniyasi hozirgi paytda mana siz agar ko'chmas mulk olmoqchisiz, Toshkent shahridan ipotekaga ko'chmas mulk olmoqchisiz va siz Upstart kompaniyasi orqali o'zingizni kredit skoringizni bilib olasiz bo'ladi. Ya'ni kredit to'la olish qobiliyatingiz, bilasizlar, amerikaliklar juda ko'plab mahsulotlarni kreditga olishadi. Nima uchun? Chunki kredit protsentlari kamligi uchun va ko'plab kreditlar olishadi. Telefonini ham, uyini ham, mashinasini ham, oyligidan kelib tushayotgan daromadini bir 50%ini, balki 60%ini shu kreditlarni qoplashga yo'naltiradi. Endi kredit asosiy mavzu bo'lganligi uchun, butun xalq duch kelayotgan masala bo'lganligi uchun, uni bu odam o'zi kelgusida kredit qopla oladimi, ya'ni kredit to'lay olish qobiliyati qanchaligini ushbu Upstart kompaniyasi sun'iy intellekt orqali aniqlab beradi. Qiziq mavzu, qiziq kompaniya. Va ana shu sababli ham 2023 yilda Upstart kompaniyasi jami protsent o'sadigan bo'lsam, iyulga kelib turib 4 barobar yurdi. Hozir kelib turib esa 2 barobarga tushib qolgan. Albatta, pikiga chiqqandan keyin hype'dan keyin qaytadi, pullback bo'ladi va shu holatda 2 barobarga o'sgan kompaniya hisoblanadi. Bundan tashqari, bu kompaniya o'sishiga yana bir sabablardan biri ushbu kompaniyaning faoliyati Amerika Qo'shma Shtatlaridan tashqari Buyuk Britaniya va Kanada, ya'ni dunyodagi eng yirik moliyaviy bozorlar ham o'zi Buyuk Britaniya va Kanadada joylashgan. Xuddi shu Amerika bozorlariga, ya'ni ingliz tilida suhbat qiladigan insonlarning 99% qatlamiga kirib borishga erishdi. Bu yana bir yutug'i bo'ldi va shu sababli xuddi shunaqa o'sish ko'rsatkichini taqdim etdi. 4-inchi sababi esa sof foyda ko'rsatkichi 10 milliondan 30 million dollargacha yetdi. Bu sof foyda ko'rsatkichi juda ham muhim narsa hisoblanadi. Ya'ni bir yil davomida 2 barobar o'sish, bu vau, hal etganimdek, ushbu kompaniya qanaqa kompaniyalar tipiga kirar ekan? Ushbu kompaniya o'sish potensiali yuqori bo'lgan yoki ingliz tilida growth deyiladi. Growth stocks degan tiplarga kirishadi qatnashchilar. Endi e'tiborimizni 3-chi va 3-chi 4-chi kompaniyalarimiz, bular hali mahsulotlar haqida gaplashdik-ku, biz hozir Turkiyaning mahsulotini gaplashdik. Aytadigan bo'lsak, Kitay fabrikasidan Turkiyaniki o'tdik va endi amerikanskiy mahsulotlarga o'tamiz, ya'ni Amerikada o'zini uzoq tarixiga ega bo'lgan eng sifatli kompaniyalar haqida gaplashamiz. Bular birinchisi value stocks. Ya'ni 3-chi tipdagi va fundamental birinchi ko'rinishdagi kompaniya, bular fundamental baquvvat bo'lgan kompaniyalar, bular value stocks deyiladi. Value stocksdagi asosiy xususiyat shundan iboratki, ushbu kompaniyalarning asl bozordagi narxi arzon yuradigan kompaniyalar bo'ladi. Nima degani bo'lsa, oddiyroq so'zda tushuntiring desangiz, qaranglar, bir xil kompaniyalar bozorda qanaqadir
narxda baholanadi, to'g'rimi? Aksiyas narxi. Aytaylik, 15 dollar deb belgilaylik. Bu kabi kompaniyalar shunaqa ekanki, ularni moliyaviy hisobotlarini hisoblab chiqsangiz, topayotgan foydalari va boshqalarni hisoblasangiz, ular 15 dollar emas, balki 30-40 dollar baholanadigan bo'lgan holatda, hozir paytda 15 dollarga savdo qilinar ekan. Bu yerda nimadir neto bor, to'g'rimi? Ya'ni bu yerdagi kamchilik shundaki, bu kompaniyalar har o'zini asl narxiga chiqib borgungacha yaxshigina daromad berish mumkin bo'lgan kompaniya hisoblanadi. Bu kompaniyalarda asl narxini hisoblashda biz Graham valuation metoddan foydalanamiz, ya'ni Grahamni qo'l bola hisoblaydigan metodi bor. Buni qayerdan o'rgansam bo'ladi, Abbosbek? Siz mana YouTube'da Ibtido Fund'da videolarga tushsangiz, 2 yil oldin o'rgatganman bu narsani, 2 yil oldin Graham valuation method haqida gaplashib o'tganman. O'sha yerda sizlarga Excel orqali qanday qilib ularni hisoblash ko'rsatganman. Mana agar vaqtingiz bo'lsa, master class tugagandan keyin o'zingizlar uchun Coca-Cola kompaniyasini men o'rgatgan strategiya metod orqali hisoblab turib chiqarsangiz bo'ladi. Bu kabi kompaniyalarning yana bir xususiyatlaridan biri, bular an'anaviy biznes faoliyatiga qaratilgan kompaniyalar hisoblanadi. Ya'ni ular ko'p innovatsiyalar qilmaydi, shunchaki an'anaviy bizneslarda yuradi. Bitta misol sifatida keltiramiz, Visa kompaniyasi. Bilasizlar, Visa bu yirik aytishimiz mumkin monopol kompaniyalardan biri, to'lov tizimlarini amalga oshiradigan va ular necha yildan beri bozorda faoliyat yuritishadi, to'g'rimi? Yoki aytishimiz mumkin Coca-Cola kompaniyasi. Jo innovatsiya shart emas, unda traditsional biznes bor, o'sha emblemasi bor, o'sha qadog'i bor, to'g'rimi? 3 litrli, 2 litrli atrofida ham chiqdi, mana misol uchun sal chetga chiqsanglar bilasizlar, 3 litrlarda ham bo'ladi. Lekin shu biznes g'oyasiga qanaqadir bir innovatsion zivachka ishlab chiqarmadi yoki da innovatsion shokoladlar turini chiqmadi. Faqatgina shu bittagina usulda, ya'ni beverages company deydi, ichimlik biznesida ketayotgan kompaniya hisoblanadi. Mana bu fundamental baquvvat kompaniyalarining xususiyatlaridan biri hisoblanadi. Qadrdonlar, bugun bitta misol sifatida keltiraman. Xuddi hozir gaplashayotgan Coca-Cola kompaniyasining aksiyalari. Mana Coca-Cola kompaniyasi aksiyalarini ko'rayotganmiz. 2009 yildan boshlab turib, to hozirgacha 3 taxminan men ko'rayotganim bir 800% atrofida o'sishga erishgan. Mana grafikni ko'rasiz. Lekin hali ham fundamental narxidan arzon deb bilaman. Nima uchun? Sababi esingizda bo'lsa, Monster Beverages degan kompaniya bor. Ya'ni Monster ichimliklari. O'zbekistonda ham bir-bir ko'rib qolasiz bu narsani. Haligi bizda analoglar bor, Flash degan, Adrenalin degan, yana 18 plus degan analoglari bor. Monster Beverages Amerikadagi eng keng tarqalgan energetik ichimlik hisoblanadi. Ushbu ichimlikda o'sish ko'rsatkichi tepaga qarab ketgan. U ham xuddi ichimlik, Coca-Cola traditsion biznes bo'lganligi uchun, shu bilan birgalikda asl narxidan arzon yurganligi uchun hali ham buy trendga kirish ehtimolligi juda yuqori. Kelgusi 5 yillikda 40%, 50%, balki kelgusi 5 yilda 100% o'sish ehtimolligini taqdim etadigan kompaniyalardan biri. Chunki bu kompaniyalar birdan sinib ketmaydi va insonlar tomonidan ichi avtomatik to'xtatiladigan kompaniyalar emas Coca-Cola. Bilasizlar, albatta Coca-Cola'ni sog'liq nuqtai nazaridan hammaga ham tavsiya etmayman, lekin hozir mana aksiyalari bo'yicha sizlarga ma'lumot sifatida berib o'tib ketdim. Endi 4-chi tipdagi biznes haqida gaplashamiz. Blue Chips Companies. Bular dunyodagi eng mashhur kompaniyalar bo'lib turib, uzoq tarixga, ya'ni siz tarixlarini juda ko'pdan beri bilasiz. Deyarli dunyo aholisining 60-70% qismi ushbu kompaniyalardan foydalanishadi. Misol sifatida aytishimiz mumkin, Google bor, to'g'rimi? Microsoft bor. Masalan, Microsoft ma'lum choraklarda 90% yoshligidan bilsa kerak, Microsoft eski variantlari bordi. Haligi Microsoft eslaysizlarmi? Birinchi ekran ochilganda nima chiqardi? Oldinlari o'tloq, yam-yashil o'tloq, quyosh porlab turibdi i Microsoft ham bilemas. Windows eslaysizlarmi? Xuddi shu holatdagi narsalar yoshligingizga keladi, nostalgiya kompaniyalari. Xuddi nostalgiya kompaniyalari, bular Blue Chips companies deyiladi. Ko'pchilik so'raydi, Abbosbek, Blue Chips deb nimaga nomlanadi desanglar, Blue Chip deb nomlanishiga sabab poker game'larida, kazino game'larida bitta, endi men kazinoga yoki pokerga qiziqmayman, shu internetda olgan ma'lumot shunaqa ekanki, ularda ko'k toshlar bo'lar ekan. Shunaqa ko'k toshlar bo'lar ekan, chipchalar nomini dumaloq bilsanglar, kazinoda kinolar ko'rgan bo'lsanglar, shu ko'k toshlar boshqa toshlarga nisbatan eng qimmat baholangan toshlar hisobiga kirar ekan. Shu sababli shu jumla olingan. Bu jargon 1900 yildan beri eng mashhur kompaniyalar uchun ishlatilib kelinadigan jumlani evaziga Blue Chip Companies deb nomlashgan. Bu kabi kompaniyalarda investitsiya kiritish riski juda ham past. Oraylarda masalan, Abbosbek, xo'p, men riskim juda ham past, bu riskim ko'tara olmayman, lekin depozitim yaxshi deydigan bo'lsangiz, qaysi tipdagi aksiyalar masalan beradi? Penny stocksmi, growth stocksmi yoki value stocksmi, Blue Chipsmi desa, men aytishim mumkin. Albatta, men oxirgi ikkitasini tanlashim, value stocks yoki Blue Chip kompaniyalar tanlash masalan beraman. Bular o'zi yaxshi yuradimi, Abbosbek? Siz albatta, masalan, Nvidia kompaniyasi
ko'rgan bo'lsanglar, kim e'tibor bergan bo'lsa, 2023 yilda o'zida 2 baravardan ko'p o'sishga erishdi. Masalan, 3 baravargacha erishdi. Bu zo'r natija. 300% degani qadri ishtirokchilar va investitsiyasi juda kam bo'lgan ko'plab indekslarda otasi hisoblanadi. Mana Apple kompaniyasi, to'g'rimi? Hammamiz biladigan. Microsoft keltirgan, Nvidia kompaniyalari. Bitta misolni ko'ramiz. Apple kompaniyasi 2009 yildan to 2023 yilgi muddat ichida Apple kompaniyasi 3935% ko'tarilishga erishgan. Bu protsent hisoblangan bo'lsa 40 baravar degani. 40 baravar qanaqa summa bo'ladi desangiz, 1000 dollardan 40 000 dollarga aylandi degani mablag'ingiz. Endi kim 13 yildan beri ushlab turgan bo'lsa, bu aksiyani haqiqatan ham shunaqa daromad qilgan va Amerika investorlari orasida, balkim O'zbekistonda kam chiqishi mumkin, balkim chiqmasligi ham mumkin. 2009 yildan beri ushlab turganlar aslida 2008 yildagi moliyaviy krizisdan keyin Apple kompaniyasini xarid qilgan insonlar va haligacha o'zini portfelida ushlab turgan insonlar 3935% atrofida daromad qilishdi. Bunaqa daromadlarni Penny'da ham ko'rasiz. Penny'da ham ko'rasiz, lekin u 1 kun 2 kunga boradi. 1 kun 2 kunda boradi 3000. Ertasiga uje sotmagan bo'lsangiz, 3-chi kun 4-chi kun uxlab qolgan bo'lsangiz, qarasizki, u portfelingizda 100%, 200% ga tushib qolishi hech gap emas, qadr ishtirokchilar. Mana e'tibor bergan bo'lsangiz, sizlar bilan birgalikda bozordagi aksiyalar orasida 4 ta eng mashhur tipdagi, ya'ni o'sha 4 tiga bo'linadi, ham 16 ming taksi. Gaplab chiqdik. Penny stocks, nimaga? Growth stocks, value stocks va blue chip kompaniyalar. O'zingiz riskingizga qarab turib, shu kompaniyalardan qaysi biriga investitsiya kiritish yoki qisqa muddatli trade, ya'ni qisqa muddatli savdolarga kirishni tanlashingiz mumkin, qadrli ishtirokchilar. Endi sizlarga bitta shpargalka beraman. Shpargalka berganimizga amaliy topshiriqlar, ya'ni amaliy qismga o'tamiz. Sizlarga bitta shpargalka shunaqaki, har bir traderda, mana o'quvchilarimga aytganman, o'zingizlarda savdo qoidalari bo'lishlari kerak degan. Ya'ni birorta aksiyani ko'rgan bo'lsangiz, mana ekranda turibdi. Shuni xarid qilish uchun mana shu ko'rsatib o'tgan 7 ta 8 ta qoidaga amal qilib kiradigan bo'lsangiz, xudo xolasi sizlar savdolaringizda juda ham bir baraka bo'ladi. Bu birinchisi, qaranglar, sizlarga aytmoqchi bo'lganim, albatta savdo kirayotgan paytingizda siz savdo hajmiga e'tibor berishingiz kerak. Bu nima degani? Savdo kirayotganingizda aksiyani ko'pchilik shogirdlar madashadi, bitta aksiya olib qo'yib, bittasi yozibdi. 10-17 ming ta dona aksiya savdo qilingan kuniga va 3.5 dollarlik aksiya Xitoyda kompaniyasi aksiyasi. Abosbek mana shu kompaniya umuman yurmayapti deydi. Bir haftadan beri ushlab turibman deydi. 3% 4% minus turibdi deydi. Lekin texnik tomonlama zo'r potensialga ega, o'sish ehtimoli bor, trend line'larni yorgan, yuqoriga ketish kerak. Lekin yurmayapti, albatta yurmaydi. Nima uchun? Sababi u yerda likvidlik mavjud emas. Kechalar bilan gaplashdim, likvidlik nimaligini kim bilmasa, birinchi darsga borib ko'rsa bo'ladi likvidlik haqida. Ya'ni qanchalik ko'p odamlar savdo qilsa, qanchalik qo'ldan oldi berdilar ko'p bo'lsa, bir aksiyada shunchalik uni sotib olishingiz yoki kelgusida o'sha siz xohlagan narxda sotish imkoniyatingiz bo'ladi. Shu sababli men aksiyalarni tanlayotganimda birinchi e'tibor beradigan narsam va robotlarimga ham, algotradlarimga ham xuddi shu qoidalarni kiritib qo'yganman. Anaqa tuzayotganimda, algotrad tuzayotganimda 1 milliondan ko'p bo'lish kerak deyman. Eng kamida birorta aksiya xarid qilayotganingizda 1 milliondan ko'p bo'lsin kunlik savdodagi aksiyalarni oldi berdisi. Oldi sotisi 1 milliondan ko'p bo'lsin. Bu birinchi qoida. Ikkinchi qoidamiz, siz aksiyalar bozoriga kirgan bo'lsangiz, 1 dollardan arzon aksiyani tanladingizmi, riskingiz 50% bo'ladi. Eng kamida 50%. O'sha riskni kamaytirish maqsadida ham 1 dollardan yuqori bo'lgan va bozor kapitalizatsiyasi 50 milliondan yuqori aksiyalarga savdo kiring. Ya'ni siz xo'p, qarangki, aksiya narxi 3 dollar turibdi, lekin bozor kapitalizatsiyasi 30 million, 25 million dollar atrofida bo'ladigan bo'lsa, bu kompaniyani o'zingiz olib qoching. Agar kompaniyaning narxi ham 1 dollardan yuqori ham 50 milliondan katta bo'ladigan bo'lsa, unda siz savdoga kirishingiz mumkin. Penny stock bo'lsa ham, ya'ni chaqa aksiyalar bilan ishlaganda ham 1 dollardan arzon aksiyalarga yaqinlashmang. Oladiganlar bor. Men ham olaman, har kuni deyarli olaman, lekin men ularning riskini bilaman o'zi. Ya'ni ularni his qilib ichida yurganman. Bir aksiya bilan 5-6 marotabadan ko'proq savdolarga kirganman. Ular nima faoliyat bilan shug'ullanishini bilaman. Yangi kirib kelganlar uchun asosiy qoida 1 dollardan yuqori va bozor kapitalizatsiyasi 50 milliondan yuqori bo'lgan kompaniyalarni oling. Aytaylik, masalan, kompaniya narxi 2 million, 2 dollar va bozor kapitalizatsiyasi 350 million dollarlik kompaniyaga savdo kiradigan bo'lsangiz, riskingiz ham kam bo'ladi, bosh og'rig'i ham kam bo'ladi, ya'ni asabiylashish, depressiya kabi narx tushib ketadigan, shu bilan birgalikda barakali daromad berish, stabil va barakali daromad berish ehtimolligi yuqori bo'ladi. Uchinchi shpargalkadagi qoida shundaki, hech qachon, iltimos, hech qachon daromadi bo'lmagan kompaniyaga savdo kirmang. Yaqinda dars qo'ydim, biladi o'quvchilarim. Bozorda ikki xil arzon aksiyalar bor. Birinchisi yaxshi penny stocklar, yaxshi chaqa aksiyalar va gadoy chaqa aksiyalar bor. Siz gadoy chaqa aksiyalarni qayerdan farqlab olasiz bo'ladi? Gadoy bo'lgan kompaniyalarning asosiy funksiyalaridan biri
u hech qanday daromadga erishmagan kompaniyalar bo'ladi. Biznes mahsuloti bor, tasavvur qiling, mana biznesim bor. Nima bor senda? Masalan, mishka bor, sichqoncha bor. Hop, bu sichqonchang bor ekan. Bozorda Meteo degan firma nomida ekansan, Meteo degan firmada. Hop, Meteo ekansan, savdoing bormi desa? Yo'q, hali mishkamizni endi ishlab chiqaryapmiz. Hali savdoga qo'ymadik desa, bilingki, tagida nimadir bor-da, ya'ni nimadir noto'g'riki, nimadir yashiringanki, u hali biror marta va bir dona ham mahsulot sotmagan. Unaq kompaniyalar shunchaki bozorga shunaqa kiradi, pulni yig'ib oladi, aksiyalarni chiqaradi bozorga, kecha o'rgatdim-ku, yig'ib olgandan so'ng qo'shimcha aksiyalar chiqarish orqali o'zini boyitadi xolos. Investorlarni kasod qiladi, o'zini boyitadi. Ya'ni daromadi bo'lmagan kompaniya qayerdan rahbarga pul to'laydi? Sizlarga oddiy savol. Mana biznesingiz bo'lsa, o'zingiz biznesingiz bor. Daromad qilmasangiz qayerdan rahbarga pul to'laysiz? Qarz olib, to'g'rimi? Qarzni qayerdan qoplaysiz? Daromad qilmayapsiz. Joyi qo'yib qo'yish qayerdan bo'ladi? O'zingiz narsalarni sotasizmi? Yo'q, hech qachon. Investorlarning pulidan qoplaysiz. Aksiyalarda pulidan qoplaysiz, to'g'rimi? Xo'p, qoplatsam deylik. Endi yana ham kattaroq daromad qilmoqchisiz. Qarasiz, umuman mahsulot sotmagansiz. Nima qilasiz? Qo'shimcha aksiya chiqarasiz. Aksiyaning narxi tushib ketsa ham qo'shimcha aksiya chiqaraverasiz, chiqaraverasiz, pulni olasiz, olasiz, olasiz va oxiri nima bo'lasiz? Bankrot bo'lib yo'q ketasiz. Va oxir oqibat esa sizning kompaniyangiz mashinik kompaniya sifatida taniladi dunyoga. Xuddi shunaqa kompaniyalarga savdo kirmasligi uchun mana tajribamdan o'tgan mashinik kompaniyalarda 3-4 tasiga savdo kirganman. O'sha bozorga endi kirib kelgan paytlarimda bilmaganim shu daromadi yo'q kompaniyalar umuman bir o'sadi, bir kun ikki kun radi ko'p etib 1.5 yil 2 yil davomida seltrendga o'tib ketadi. Shunaqa kompaniyalardan ehtiyot bo'linglar. Hech bo'lmasa 100 dollar daromad qilgan bo'lsa qandishdan shulab 3-inchisi. 4-inchisi bozorda 3 tipdagi investorlar bor. Sizga menga o'xshagan tijoriy investorlar bor. 2-inchisi kompaniyaning rahbarlari, ichki xodimlari ham savdo qiladi o'zining aksiyalari bilan, bular insiderlar deyiladi. Va 3-inchisi akulalar bor, sharklar bor. Akulalar deganimiz bu institutsional investorlar. Ular yuridik firma bo'lib turib, ularning mablag'i juda ham yirik, juda ham katta, Amerikada keng tarqalgan. Ular katta-katta insonlarni, milliarder insonlarni pulini boshqarib, aksiyalarga investitsiya kiritadi. Endi siz shunaqa aksiyalarni olingki, o'sha olayotgan aksiyangizda eng kamida jami chiqarilgan aksiyalarning 20% eng kami 20% institutsional investorlar, ya'ni akulalarning qo'lida bo'lsin. Nima uchun akulalarning qo'lida bo'lish kerak? Sababi akulalarning qo'lida eng dunyodagi eng kuchli mutaxassislar jamlangan va u mutaxassislarga o'zidan o'ziga Amerika 150 ming dollar nima deydi, yiliga oylik to'lamaydi yoki 150 ming boshlang'ich oylik davomi 200-300 ming dollar atrofida to'lashadi yiliga. Hisoblasa oyiga chaqsak 10-15 ming atrofida dollarda keladi. Ularda ham vazifasi shu kompaniyalarni siz va menga o'xshab turib tahlil qilib, bizdan ham kuchliroq tahlil qilib turib, moliyaviy hisobotlarni ofislarga borib turib gaplashib rahbarlar bilan keyinchisi kirishadi. O'shunaqa institutsional investorlar xuddi shu qurbi yetganligi uchun, qudrati bo'lganligi uchun sizni qiladigan tahlilingizdan oldin tahlil qilib turib savdo kirishadi va siz o'sha akulalar qayerga ketayotgan bo'lsa, ular bilan birgalikda bitta oqimni suzadigan bo'lsangiz, daromadingiz barakali bo'ladi va o'tgan kompaniyangiz ham tagi bo'ladi. Chunki ular tagi bor kompaniyalarga investitsiya kiritishadi, gadoy kompaniyalarga emas. Va 4-inchi e'tibor berishingiz kerak bo'lgan narsa bu aksiyalar, kecha gapirdim-a, bayga olishimiz mumkin yoki ya'niki arzon olib turib qimmat sotishimiz mumkin. Shunaqa insonlar borki, faqatgina aksiya narxi qimmatlashganda qimmatlashish bilan pastga tushishiga savdoga kirishib bular shortchilar deyiladi. Shortchilar nafaqat qimmatlashganda pastga kirishadi, balkim eng tubida tursa ham aksiya 1 dollarda endi 10 sentga tushib ketadi deb turib ham short qilishadi. Xuddi shunaqa bozordagi investorlar ikkiga bo'linadi. Buqalar va ayiqlar. Ayiqlarning hajmi 10% dan oshmasligi kerak eng kamida. 10% deganimiz 90% bu yerda buqalar qo'liga o'tgan bo'lish kerak. Ya'ni aksiyalarni boshqaruv buqalarda bo'lish kerak. Agar 10% dan oshdimi, 20-30% ga chiqib ketdimi ayiqlar, bilingki, ular bizdan kuchli bo'lganligi uchun, ko'proq ma'lumoti bo'lganligi uchun aksiya anaqa bo'lib qolamiz, bular zaif bo'lib qoladi tepaga yurishga. Shu sababli ham savdo kirgan taqdiringizda ham sizga baraka bermasa, faqat pastga ketish ehtimolligi yuqori bo'ladi. Va oxirgilardan biri esa siz aksiya kirayotganingizda albatta uni fundamental tahlil qiling. Ya'ni oxirgi eng kamida 2 oylik fundamental tahlil qilib turib, bu kompaniyada yomon yangilik yo'qmi, rahbari o'zgarmaganmi, ya'ni rahbari o'zgargan taqdirda ham qanaqa rahbar kelganligini ko'rib turib, yangiliklar sahifasida aksiyaga taalluqli bo'lgan o'shalarda tahlil qilishingiz kerak va ko'rishingiz kerak, uning ichida hech qanday yomon kompaniyaga kelgusidagi imijiga ta'sir qiladigan
yolg'on emas, endi o'sha yomon yangiliklar chiqmagan bo'lishi kerak. Yomon yangiliklar chiqqanmi, u yaqinda bankrot bo'ladi yoki ishchilarni sonini kamaytirdi yoki qo'shimcha aksiya chiqardi degan kabi yangiliklarni ko'rsanglar, bilingki, yaqin orada bu kompaniya o'sishga erishmaydi. To'g'ri, 2-3 kun yurishi mumkin 15-20%, lekin 1 hafta, 2 hafta oladigan bo'lsangiz, o'sha 15-20% ham 2 kun, 3 kun yurib turib, kelgusi 1 kunda hamma daromadni pastga olib tushib qo'yish mumkin qardoshlar. Shunga ham e'tibor beringlar. Va oxirgisi, mana muhim joyi, bu narsani siz aniqlashingiz uchun bu sohada sal ma'lumotingiz bo'lishi kerak, lekin o'zingiz uchun shpargalka yozib qo'ying. Har qanday aksiyani olayotganingizda ushbu aksiya birorta hedge fondlar orqali tuzilgan ETF-larda bo'lishi kerak. ETF nima degani? Exchange Traded Fund, ya'ni shunaqa fondlar borki, aksiyalardan portfel tuzishadi. Shunaqa yirik portfellarda sizda aksiyangiz ham bo'lishi kerak. Ya'ni birorta elektromobillarga ixtisoslashgan portfel bor. Shu elektromobillarga ixtisoslashgan portfelda sizda olayotgan aksiyangiz bormi, yo'qmi? Buni Google orqali tekshirib olsangiz bo'ladi. Ya'ni olsangiz bo'ladi. Mening aksiyam shu ETF-larda bormi? Qaysi ETF-larda bor? Prosta. In which ETFs my stocks are available? Ishingiz kerak. Okay. In which ETFs I can find my stocks deb olsangiz, tickerini yozib turib. Or mana qayerga olishingiz mumkin. Is Apple included into the world ETFs deb yozsangiz, u sizga o'sha ma'lumotni chiqarib beradi qardoshlar. Uni qidirish juda ham oson, xohlagan aksiyani. Xullas, mana aksiyalar bozorida buni o'zingiz uchun rasmga olib, buni qanaqa bu sohada kirgan bo'lsangiz, albatta shunga qarab turib savdoga kiring. Bularga amal qilmasdan savdo, bittasiga amal qilmasdan ham savdoga kirsangiz, savdolaringizda bilmayman, lotereyaga o'xshab savdo qilasiz. To'g'ri, bitta daromadingiz kelishi mumkin, ikkinchi daromad qilishingiz mumkin, uchinchisida bitta keladi, hamma daromadingiz ham yig'ishtirib ketadi, zararga ham tiqib qo'yadi qadrdonlar. Shu bilan mana bizani aksiyalar xarid qilish bo'yicha shpargalkamiz qismiga tugatdik. Endi sizlar bilan birgalikda real praktikaga o'tamiz, ya'ni strategiyani o'rgataman. Keling, mana birgalikda aksiyalarni topishga o'tamiz. Kecha sizlar bilan gaplashdik, o'rim. Bozordagi asosiy missiyamiz bozordan yaxshi Amerika fond birjasida savdo qilinadigan kompaniyalarni topish, ya'ni kandidatlar topish edi. Birinchi sizlarga o'rgatmoqchi bo'lgan usulim bu noodatiy savdo hajmiga qaratilgan. Ya'ni shunaqa aksiyalar borki, men eslab qo'yaylar, birinchi usul haqida gapirib beraman. Birinchi usulimiz shunaqa aksiyalar topamizki, bozorda finiz.com orqali 1 dollardan 10 dollargacha bo'lgan va oxirgi savdo kunida 60-dagi savdo hajmiga nisbatan juda ko'plab insonlar savdo qilgan aksiyalarni topamiz. Ya'ni bu aksiyalar nima uchun bizga qiziq? Sababi juda ko'plab buqalar kirdimi? Ya'ni buqalar kirganligini emas, ko'rsam, ayiqlar kirganligini. Buqalar kirdimi? Bu yerda kimdirda qanaqadir informatsiya bo'ladi. Ya'ni siz, men bilmagan va dunyodagi 90% odam bilmagan informatsiya borligi uchun ko'p hajmda olishadi bu aksiyalarni. Va ko'p hajmda olganligida o'rtacha narxidan ko'ra, o'rtacha savdo hajmidan ko'ra bu savdo hajmi ko'payib ketadi. Shunaqa aksiyalar bilan savdo qilgan paytingizda riski pastroq hisoblanadi. Masalan, men o'zimni oxirgi haftadagi savdo metadigan bo'lsam, BGLC degan aksiyaga savdo kirdim. O'rtacha savdo hajmi 2 million, lekin men kirayotgan paytimda 3.5 million bo'ldi va kunning oxirigacha 4 million bo'ldi. U dedim, nimaga 4 million? Savolni mana qarang, o'zingiz savol berasiz. Nima uchun aynan bu aksiyada 60-da 2 million, 1.5 million, 1 million savdo bo'lganda, lekin bugun kelib 4 million bo'ldi. Narxini qarasam, endigina 20% o'sibdi. So'r dedim, savdoga kirdim. Ertasiga bozor ochilishiga 51% o'sib berdi. 51% sotdim. Bu 51% daromadni olib chiqib ketdim. Hozir uni ham bitta misol sifatida ko'rsatdim, o'sha savdoyimi. Xuddi shunaqa aksiyani qanday topsa bo'ladi? Hozir sizlar bilan shu aksiyani topishga harakat qilamiz. Birinchi, ikkinchi, uchinchi usul orqali boramiz. Ketdi bo'lsa. Так, hozir ekranimni to'xtatib turaman. Juda xira kachdi, xira bo'lishiga sabab sizning internetingiz yaxshi bo'lmasa kerak, chunki bizani internetimiz yaxshi hozir paytda ofisda. Keling, birgalikda men grafikimni ochib olaman sizlar bilan birgalikda. Так, aha. Share screen. Which one? Ha, buni ochamiz. Tekshirib oling shunda. Linkga kirib turib, fingiz ko'rinyaptimi? Savollarni oxirida berasizlar. Hozir savol bermanglar, iltimos. Chunki savol beradigan bo'lsanglar, savolingizlar javobsiz qolib ketish ehtimoli juda yuqori. Chunki tepada turadi deysizmi siz? Men uni har birini qidirib chiqishimga imkon bo'lmaydi. Oxirida uchrashuv tugagandan keyin bitta-bitta savolingiz berasiz, bir 20 ta savolga javob beraman. Mana fingizga o'tdik. Fingizga o'tganimizdan keyin bu ingliz tilidagi qidiruv platformasi bizga o'sha Amerika bozorida mavjud bo'lgan aksiyalarni aniqlashga yordam beradigan asosiy platformalardan biri. O'zi ko'p hollarda har kuni shundan foydalanadi. Algoritmlardan tashqari
juda ham qulay narsa. Mana keyinlar birinchi o'rinda belgilab olamiz. Biz narx targetini qo'yamiz. 1 dollardan 10 dollargacha deb belgiladim narxni. Ya'ni menga 1 dollardan 10 dollargacha bo'lgan aksiya kerak va joriy savdo hajmini 1 milliondan yuqori qildim. Current volume deydi joriy savdo. Buni o'zbek tiliga tarjima qilsangiz bo'ladi. Faqat hozir o'zbek tiliga tarjima qilsam har bir tarjima qilganimda birma bir kiritib chiqishim kerak. Keyin biz kiramiz bu yerdan volume bor, ya'ni o'rtacha savdo hajmi yuqori bo'lgan aksiyani topishmiz. Relative volume. Relative volume. Shu relative volume over 2 deb belgilaymiz. Ya'ni 60dagi 30 kunlik o'rtacha savdo hajmidan bugun savdo qilinayotgan savdo hajmi 2 barobarga oshishi kerak degan ma'lumotni kiritdim. Bo'ldi. Endi menga mana bu yerdan change kerak va yana bitta change bosamiz va jami topgan aksiyalarimiz soni 44 ta ekan. Va TA degan bo'limga kiramiz. T degan bo'limga kirdik va sizlar bilan birgalikda bu yerda ham tahlilni olib boraveramiz. Mana ham EDBL degan aksiyadan boshladik. Bu aksiya 120 foizga borib turib 54 foizga yopilibdi. 120 foiz, 50 foiz atrofida yurgan. Bu bizga qiziq emas. Hozir qanday topish o'rgataman? Yaxshi ish kompaniyalar. Bu ham uchib ketgan. Uchib ketib, o'sha natijasini berib bo'lgan aksiyalar bizga kerak emas. Bizga endi uchish ehtimoli yuqori bo'lgan aksiyalarga e'tibor qaratishimiz kerak. Xo'p. Ubiro degan kompaniya Farm Heavy Construction Machinery no yomon emas, ehtimoli bor ertaga ham yurishini, ertaga yuqoriga yurish ehtimolligi bor ekan. Kelib mana shu aksiyani olamiz. Birinchi topgan kandidatimiz yozib qo'yinglar o'zingizlar uchun. Mana o'zim uchun mana bu yerda bitta okoshka ochdim, keyin ko'rsataman sizlarga. Topdim mana birinchi kompaniyani. UGRO degan ticker ostida, kompaniya nomi Urban Grow Corporation, Amerikada joylashgan, Nasdaq birjasida savdo qilinadi. Hozirgi paytda narxi 1 dollar 29 sent. Nima uchun menga bu juda qiziq ko'rindi? Mana agar kim ko'rayotgan bo'lsa, mana bu yerda, hozir mana ko'rasizlar. UGRO'da IMA bo'yicha IMA 50 dan tash qilib turib pastga yopilib, ertasiga yana 50% yurgan ekan aksiya va T+2gacha 70% yurgan. Hozir ham xuddi shunday bo'yapti. Ugro tash qilib turibdi. Menga savdo kirish ssenariy asosida tuzib ko'ramiz. Halol bo'ladigan bo'lsa bu kompaniya 1.29 yopilgan bo'lsa, agar ertaga 1.30-1.35 lar atrofiga chiqadigan bo'lsa, savdoga kiraman va 2 kun davomida taxminan 50% daromad olib chiqib ketishim mumkin mana Ugro degan aksiyadan. Bu texnik tomonlama tahlil qildim. Fundamentalni ham ko'ramiz. Bu birinchi kompaniyamiz. Keyin har bir strategiya bo'yicha eng kamida 3ta aksiya topamiz. 3ta usulda 3ta kompaniya topishga harakat qiladi. Jami 9ta. Ugroni ko'rdik. Rally kompaniyasi. Reliance Global Group Insurance Brokers, birinchidan bu kompaniya joiz bo'lmagan kompaniyalar safiga kiradi. Shuncha taqlida ham o'tkazmaymiz va shu bilan birgalikda dumi ham juda uzun bo'lib ketgan bu kompaniyaga savdo kirmagan bo'lardi. LGMK Logic Mark USA 28% atrofida daromad ko'rgan, yaxshigina ko'tarilishga erishgan, zonani ham yorib o'tgan Security Protection Services, ya'ni xavfsizlik tizimiga ixtisoslashgan kompaniya ekan. Narxi 2 dollar 54 sent, 28% atrofida yurgan. Buni ham kuzatuvga olamiz. Ya'ni ikkinchi kandidat sifatida LGMK. Hozir bularni to'liq tahlil qilish harakat qilamiz. Twig kompaniyasi 180-160 dollar bo'lgan ekan, split evaziga 3 dollarlik kompaniya Medical Device. Menga bu narx kompaniya yoqmaydi. Katta ehtimol bilan oqib ketish ehtimolligi bor. EOS kompaniyasi o'zini impulsini berib bo'ldi, pullback bo'lgan ehtimol bor, lekin yangilik chiqarib 50% yurgan. Buni o'zim portfelimda ham bor. 50% grupiga tashlaganim esimda bo'lsa, 5 dollargacha borib, 3.5 dollarga qaytdi. Kuchini yo'qotib qo'ygan degan shamchiroq bilan ko'rinib turibdi, menga unchalik qiziq emas. East kompaniyasi yo'q, shamchirog'i ham dumi bilan chiqqan. BLRX kompaniyasi, Izroil kompaniyasi, biotexnologiya zonasiga kelgan, pullback qilish ehtimolligi bor, ya'ni past kelsa, keyingina yurib turib, mana bu zonani, mana bu liniya bor, o'sha zonani test qilib, keyin ehtimoldan ketish mumkin. Hozirgi paytda aktual kandidat emas. CTNT ham xuddi shunaqa, chunki endi IPO sifatida chiqqan ekan, bunday kompaniyalarga savdo kirishdan sal cho'chiymiz. RDX O LFMD. Menga juda ham yoqdi farmatsiyasi. Hozirgi paytda buy trendga o'tgan, 4 dollar 25 sent atrofida. Arisaylar ham yaxshi bo'lish kerak, adashmasam, emalardan yuqoriga chiqqan va buy trendga yurish ehtimolligi bor. Birinchi targetimiz 30% va bu kompaniyani ham 3-chi kompaniya sifatida olamiz. Mana ko'rasizlar, bu aksiyalar, ya'ni sizlar hozir e'tiboringizda turgan aksiyalar shunaqa aksiyalarki, o'rtacha, mana 30 kunlik savdosidan ko'rib, mana bu savdo hajmi o'zini 60dagi o'sha 30 kunlik savdo hajmidan 2 barobar ko'p bo'lgan kandidatlar hisoblanadi. Nimadir borki, 2 barobardan ko'payib ketgan qadrishdoshlar. Mana ko'rib chiqdik sizlar bilan, deyarli o'sha 3ta kandidatimiz topdik. Menga yana bittasi yoqqani Marine Pharmaceutical biotexnologiya sohasi. Bu ham yaxshi zonadan, zonani yorish kerak. Mana bu yerda zonani yorib chiqadigan tepaga ketadi, lekin hozircha 3ta kandidat bilan cheklanamiz qadrishdoshlar. Xo'p. Mana ko'rdinglar, 3ta kandidat topdik. Bular qaysilar ekan? Mana endi hozir yozib yuboraman chatlab bo'limiga.
Katla bo'limida YouGrow, ya'ni Urban Growth, LogicMark va LifeMed kompaniyalar, ya'ni o'zbek tilida o'sha UGRO, LGMK va LFMda ticker os, ticker nima edi? Pasport edi. O'sha pasportiga ega bo'lgan kompaniyalar topdi qadirchi to'shlar. Mana ko'rib oldinglar qanday qilib bu aksiyani topish. Endi ikkinchi usulga o'tamiz. Ikkinchi usulimiz nima ekan? Hozir men ekranimni ham share qilaman. Xuddi o'sha sizlar bilan birgalikda ko'rayotgan ekranimizni. Tak. Bo'ldi. Hali share qilganim endi mana hozir ko'rinadigan. Adashmasam ko'ringan bo'lishi kerak. Ikkinchi usulimiz, mana ko'ringlar. Barqaror kompaniyalar orasida o'suvchan trend kirgan aksiyalarni aniqlaymiz. Endi esa sizlar bilan 10 dollardan qimmat bo'lgan, mana value stocks dedik-ku, growth stocks, value stocks, ya'ni qimmat aksiyalar orasidan yaxshi kompaniyalarni tanlaymiz. Bunda bizda bitta signal usulimiz bor. Bu ham bo'lsa RSI 50 dan o'tgan aksiyalar. Bizani bu Astradamus degan strategiyamiz, endi to'liq bu darsda tushuntirib bera olmayman, chunki bu dars juda ham chuqur o'rgatiladi. Shu sababli sizlarga qanday qilib topishni o'rgataman. Qanday qilib topishi va qanday kandidatlarni zo'rlarni orasida tanlab olish mumkinligini ko'rsataman. Bizda bizlarga faqat buy trendga o'tgan, ya'ni o'suvchan trendga o'tgan aksiyalarni topish asosiy missiyamizdan biri bo'ladi. Keling, buni aniqlash uchun yana filmingizga qaytamiz. Filmingizga qaytishimiz uchun ekranni ulashamiz. Sizlar bilan o'sha filmingizdan hozir ko'rib turganingiz. Mana ko'rayotgan bo'lsangiz, filmingizni ulashdim. Qaytamiz, yana bizani o'sha filmingizdagi skrinerimizga qaytamiz. Skriner degan bo'limni tanlaymiz. Coca-Cola'ni qidirganim uchun mana bu yerda reklama ham Coca-Cola chiqyapti. Bilasizlar, noutbuklar, telefonlar, umuman hamma qurilmalaringiz sizda ovozni eshitadi. Bunlar balkim deyarli hamma bo'lsa kerak. Va Coca-Cola, Coca-Cola deb turib ko'p gapirdim va shuning evaziga mana bu yerda reklama Coca-Cola'ning reklamasi chiqmoqda. Qaranglar, qanaqa zamonda yashamoqdamiz. Har bir gap so'zlarimiz Google tomonidan, boshqa platformalar tomonidan eshitiladi va katta ehtimollikda ular o'sha kerakli reklamalarga berilib turib, bizga reklama sifatida kelib chiqadi. Bu sayt shunaqa tomoni bor. Xo'p, screener kiramiz. Endilikda biz necha dollardan qimmat dedik? 10 dollardan qimmat bo'lgan aksiyalarni qidiramiz. Buning uchun narxini 10 dollardan qimmat qilamiz. Mana narxini ko'rib tursizlar. O'zbek tilida qilsanglar ham bo'ladi. Va bittagina bo'limni qo'shamiz. Bu ham bo'lsa 50 dan tepa bo'lgan aksiyalar, ya'ni 50 dan past bo'lmagan RSI indikatoriga ega bo'lgan kompaniyalarni topamiz. Va shu bilan birgalikda yana bitta joyini qo'shib qo'yib, bu yerga fundamental tarafdan institutional ownership 20% yuqori bo'lgan, ya'ni hal etdim sizlarga. 1 dollardan qimmat, bozor kapitalizatsiyasi 50 milliondan ko'p bo'lgan va institutional investorlar mana 20% dan ko'p bo'lgan kompaniyalarni topishga harakat qilamiz. Jami bizaga kelib chiqqan aksiyalar soni hozirgi paytda nechta mingta ekan? 1942 ta. Qo'rqib ketishingiz mumkin. 1942 ta qanday buni ichidan topamiz? Mana hozir masalaga oddiy shuni o'rnataman. Change qilamiz va ta degan bo'limga o'tamiz. UPTD degan aksiya 191% o'tdi. Bizga bu qiziq emas. Dell kompaniyasi birinchi boshidagi men 5 ta 6 taga unchalik e'tibor bermayman. Osmonlarda ochiladi, tepada gap bilan bo'shliq hosil qilib turib. Bu yerda hozir yaxshi kompaniyalar chiqib borish ehtimoli. IoT, tak. Software infrastructure nima uchun o'sganligini fundamental tahlil qilish kerak, lekin hozirgi paytda men bu aksiyani 13% urgan aksiyani olmagan bo'lardim. Mana bu zonada Dragonfly Doji turibdi, ya'ni Doji sifat turganda shu yerda xarid qilish mumkin edi, trendlinega tashqib turganda, lekin hozir uje kech pullback qilib turib keyin yurish mumkin, ya'ni bu zonaga tegib turib kelgusi harakat davom ettirish mumkin. Mana hozir bularni orasida menga yoqqanlardan biri KLXC degan ticker, ya'ni KLX Energy Service Holdings. Bu kompaniya neft gazga ixtisoslashgan kompaniyaga, shuning uchun bu kompaniyalar bilan unchalik savdo qilmayman neft gaz. Juda ham oqsoqlanib, ezmalanib yuradigan kompaniyalardan biri ochiq aytsam. LAF furnishing kompaniya, LOSEC kompaniyasi bu ham zonada yaxshi turibdi, lekin uzoq muddat kutasiz. Keling, tezkor natija beradigan aksiyani topishga harakat qilamiz. Birinchi bo'limdan chiqmadi, ikkinchi bo'limga o'tamiz. Hech bo'lmasa eng kamida 3 ta topamiz hozirgi paytda sizlar bilan birgalikda. CMHI o'tib ketgan. Yo'q, mana. Tak. 121 dollar aksiya. Zo'rani yorgan. Gap bilan ochilgan, gapga qancha ehtimol imalardan o'tgan. O'tmishida nima bo'lgan ekan shu zo'rani yorib o'tgandan keyin pullback. Ham zo'rani yorib o'tgan. Sizga hozir men sal texnik tahlil qilaman, gapga qancha ehtimoli bormi, yo'qmi? 121 dollar bo'lganligi bilan yuqori yentilishi mumkin. Pullback qilish ehtimolligi bor ekan, chunki zonada turibdi. Bu zonani yormaguncha bir pullback qilib turib, gap yopib turib, keyin yurish mumkin. 9.44% atrofida yurgan aksiya. NX Connex Building Products Corporation, tak, qurilish firmasi ekan. Qurilish firmasi qaraydigan bo'lsak, zonani yorib o'tgan. Mana NX kompaniyasini kuzatuvga olaman. Ikkinchi usulda. Nima uchun hozir tushuntiraman sizlarga tahlil qilganimizni.
Next kompaniyasi, birinchi NX kompaniyasi oldu. 29 dollarlik kompaniya. Trendline yorib o'tgan va Bytrendga chiroyli o'tgan kompaniyalardan biri. Mana pullbacklarni ham qilib chiroyli Bytrendga o'tgan kompaniyalardan biri. Tak, NXG ni e'tiborsiz qoldiraman. Wow, Banks and Regional. Bank ekanda, bank bo'lmaganda savdoga kirsak bo'lardi. Bank bo'lganligi uchun unutamiz. Relay Therapies Biotechnology, volume yaxshi bo'lsa, volumlarni ko'ramiz. Relative volume 1.48, yaxshi. Average volume 1 million 300 mingta kompaniyaga 1.48 bo'lsa, 1.5 million bilan yopilgan. 1 dollardan 10 dollardan qimmat aksi albatta. Hozir mana trend line to'xtamiz. Shu ehtimol bor 14 dollar atrofigacha o'tmishida nimadir chiqqanda bo'lgan. Teski bergan. Yoqdi menga. 30% atrofida kerak bo'lsa, foyda mana shu kompaniyani ko'rib chiqishimiz mumkin. Relay kompaniyasi. Upgrade Springworks Therapeutics. Zonani yorib o'tish mumkin, kutib qolamiz deymanda, hali tasdiq olmagan. Kanal ichida qolib ketib, yana bir pullback qilishi mumkin, shuncha e'tiborsiz qoldirdim. Twist Bioscience Corporation. Trend pullback, pullback to breakout qilgan. Sonradan qaray. 82 dan qaytyapti, 61.82 dan qaytyaptimi? Tak, pullback qilish ehtimoli bormi, yo'qmi? Zona kelgan, zona yorib o'tsa, mana bu trendlarga. Twist menga yoqdi, mana Twist kompaniyasi. Twist kompaniyasi yana ko'radi qani bormi-yo'qmi yo'qmi shunaqa chiroyli kompaniyalardan biri. Special Distribution Holding kompaniyasi trendline yorgan. Xo'p. Yo'q. Rhythm Technology zonani yorib o'tgan, gap qoldirib ketgan. Yurish ehtimoliga bor ezmalanib yuradigan kompaniya. Wow. Special Industrial Company. Juda mashhur temadagi kompaniyalar bayg'otish boshlagan. Menga yoqdi bu kompaniya. Juda ham energiya to'plab turib zonadan impuls bilan yurishni boshlagan XMTR degan kompaniya. Mana to'rtta kompaniya topdik. NX, Delay, Twist, XMTR. Tak. Yo'q, yana 4-chi sahifani ham ko'ramiz. Ham 4-chi sahifada ham shunga o'xshash ideal. Wow. Negadir oyoq kiyimlar biznesi Bytrendga o'tgan DBI juda ham yoqdi menga. Birinchi kandidat sifatida ko'ramiz. Nimaga yoqdi qaraylar mana. Birinchisi DBI'ga kirdim. Ikkinchisi XMTR'ni oldim. Mana o'zingizlar bilib olinglar. Keyin Twist 3-chi o'ringa qo'ydim. NX RLA'larni qoldirdim. Mana bu yerda ham ajoyib kap Auto Parts kompaniyasi. Wow. Hisai degan ticker ostida Hisai Group bor ekan, Xitoyda kompaniyasi, avtomobil qismlarini ishlab chiqaradigan kompaniya. Yaxshigina trendline, mahal trendline yorib o'tgan. Zonadan mana bu yerdan double bottom formatsiyasi turib, duji ol qaray, razvorot olib turib, yuqori yurishni boshladi. IPO kompaniyasi chiqarilgani 2023 yil boshlangan ekan grafiki. Ehtimolan yaxshi yurib beradi qadrli ishtirokchilar, bir ko'rib chiqamiz. Mana qadrli ishtirokchilar sizlar bilan birgalikda 1 2 3 4 5 6 ta kompaniya topdik. Hozir men chatlarga yozib yuboraman ushbu kompaniyani. Keyin 3-chi usulga o'tamiz. Mana 1 2 3 4 5 6 ta kompaniyani ketma-ketlikda yozib yubordim. Bu strategiya bo'yicha topganimiz ani. Endi bular hammasi Bytrendga o'tgan aksiyalar. O'zini zonasida endi Bytrendga o'tib turib, taxminan bu yoqqa 30-40% balki bundan yuqori bo'ladigan daromadni beradigan kompaniyalar topdik. Endi 3-chi usulimizga qaytamiz. 3-chi usulimizdan biri bozorga trendga kirgan aksiyalarni aniqlab olishimiz kerak. Bu qanday topiladi? Buni topishimiz uchun biz Windowsda yana PPT-imizga qaytamiz. Bozorda trendga kirgan aksiyalar. Trendga kirgan aksiyalar qanaqa aksiyalar bo'ladi? Hozirgi paytda juda ko'plab treyderlar tomonidan savdo qilinayotgan va buqalarni qo'liga o'tgan aksiyalar bular bozorga trend kirgan aksiyalar hisoblanadi. Buni topishimiz uchun biz stockbib.com saytidan foydalanamiz va bu 3-chi usuldan ham 3-ta kandidat topganimizdan so'ng hamma aksiyalarimizni demo portfeliga joylab, natijasini kuzatamiz qadrli ishtirokchilar. stockbib.com deganimiz. Yana xuddi shunday sizlar bilan birgalikda men feedingizga qaytaman. Efendim deb umumiy grafikka qaytaman, hozirla ko'rsatib o'sha joyini. Tak. Ko'rib turganingizda men bu saytga kirdim, stockbib.com degan saytga. Kirganimdan so'ng trendga kirgan va hozirgi paytda buqalarning qo'lida bo'lgan aksiyalarni qanday topsak bo'ladi? Buning uchun upon high relative volume o'tamiz, ya'ni noodatiy savdo hajmi bilan yuqoriga o'tgan, buqalarni to'liq qo'liga o'tgan aksiyalarni topishga harakat qilamiz hozir. Qotib qolmaganmi? Sardorbek.
Negadir internetimiz ishlamayapti, yaxshi. Kansinani o'chirib qo'yamiz. Shunday bor. Shunaqa speed desam, kansinani o'chiring-a. O'chiring-u. Ishlash bo'ldi. Stok bipma ishlamayapti. Qachmayapti o'zi. Ben işler sayıda işlem yaptı Videonun kaç kısmında mı doldu? Stokbip. Kadın stokçiler, Stokbip saytı bana browserlarında kirme yaptı bilmemedim. Ben bloklap koygandır belki umumen çekilip koşken. Telefon arkayla kırışkı hareket kalemen. Olayı sefer hafı düşündüm bu gendi. Stokbip.com. Stopbeat.com'a kirdim. Kim ko'rgan bo'lsa, hamma kirsa bo'ladi, o'zingiz bilganingizda. Stopbeat.com'a kirganimizdan so'ng bu yerda up and high relative volume degan bo'lim bor. Grafiki bilan ko'rsataman aksiyalarni sizlar bilan birgalikda. Oldingi safar nimagadir meni bloklab qo'ygan bu sayt yoki de kirishni xohlamayapti. Bekzod akangiz bo'tdi-yu, Bekzod akangiz boshqa joydan topasiz. Ha, YouTube'ga ograничение qo'ygan Stokbip. Xo'p, mana. Mana adminim yaxshi yozdi. YouTube'ga ograничение qo'ygan ekan, ya'ni YouTube'da live stream qilib bo'lmaydi u Stokbipda. Qiziq, yaxshi texnologiya o'ylab topgan. Mana Stokbip saytiga kirdik. Stokbip saytiga kirganimizdan so'ng bu yerda Netflix aksiyasi chiqqan birinchi Lululemon degan aksiyalar bor. Hozir masalan grafik orqali aksiyalarni topish harakat qilaman. Mana shu listimizda berilgan aksiyalar orqali yaxshi-yaxshi kompaniyalarni topishimiz mumkin. Buni amalga oshirishimiz uchun biz grafikka kiramiz. Ko'rayotgan bo'lsangiz, men Apple aksiyasini ekraningizda ko'rsatib turibman va bu yerdan qimmat bozor kapitalizatsiyasi yaxshi bo'lgan kompaniyalarni topamiz. Ketdi birinchisi Airbnb kompaniyasi bu, Airbnb kompaniyasi, kim xabar bo'lsa, uylarni qisqa muddatga savdoga qo'shib berishadi. Va haqiqatan ham qaranglar, MLA bo'yicha Bytrendga o'tib, toza tasdiqlagan, qisqa muddatda yaxshi daromadni beradigan aksiya hisoblanadi. Nima uchun? Kela, mana ko'rsatib berishga harakat qilaman. Birinchi o'rinda Fibonacci ni qo'yib ko'ramiz. Fibonacci bo'yicha qaysi zonadan qaytayotganligini. Ko'rib turganingizdek, 61.8 ga shuni tashqilgan. Shuni 61.8 ni labida olib ketgan deydi-yu, men o'quvchilarim bilan labida olib ketib turib 38.2 ga qarab davom ettirish boshlagan. EMA'larga retest bergan kechagi shamchiroq va katta ehtimol bilan ertagidan boshlab turib, ya'ni bozor ochilishi xohlasa dushanbada davom etadigan bo'lsak, bizda buy trend kirish ehtimolini saqlab qoladi va men kutayotgan narsa bu mana bu zonagacha kelish ehtimolligi bor. Ya'ni birinchi haygacha harakat davom ettiradi. Bu ham degani, ushbu aksiyada taxminan 17% atrofida daromad manbayi bor. Stop esa stop lossimiz qayerga qo'yiladi desiz, stop lossimizni biz mana bu zonaga qo'yamiz. 128 u 99 ga, ya'ni mana bu zonada 128 u 129 12 ga yozamiz ssenariy asosida. Airbnb kompaniyasi tikrimiz Airbnb qimmat fundamental yuqori, ya'ni fundamental baxtvor bo'lgan kompaniya haqida gaplashamiz. Birinchi kiradigan narximiz, xarid narximiz 132.50 xarid narxi. Stop narximiz 129, target bizda ichini ko'rsatgan bizda 157. 157 target narximiz bo'ladi va 17.78% atrofida potensial daromad olishimiz mumkin.
Ko'rdinglar, ya'ni trendga kirgan aksiyalarni topish butun usulini ko'rsatdim. Bu yerda trend kirgan aksiyalarimiz mana shu spiska orqali berildi. Qo'limdagi spiska orqali stockbib.com sayti orqali. Yana bitta aksiyani ko'ramiz. Enphase Energy degan kompaniya bor ekan. Enphase Energy qimmat kompaniyalardan biri. Aksiyalari wow. Mo'jizada ko'ramiz. Bunda sal murakkab texnik tahlil qilishimiz mumkin, lekin fundamental holatiga qarab turib bir fikri kelsak bo'ladi. Xo'p, trendline yorib o'tgan, lekin mana uchun hali buy trendga o'tgan hisoblanmaydi. Qachon buy trendga o'tadi? Trendline to'g'ri yorgan, yorib turib pul bergan qilgan. Albatta, birinchi kiradigan tochka mana ssenariy bo'yicha buni kuzatuvga olaman deb. Mana shu zonadan buyga o'tgandan so'ng, ya'ni 132.50 dan tepaga chiqqandan keyin yozamiz xarid narxi. 132.50 dan yuqoriga. Xo'p, narximiz. Masalan, 132.50 da oldi-yu, lekin aksi bizni kutgandek 132.50 dan keyin pastga qarab ketadigan bo'lsa, birinchi stop narximiz bo'ladi, bizda 127 bo'ladi. 127 yo'q, 40. 127 qilib yorib o'tib ketmasak kerak. Target narximiz Enphase kompaniyasida bu juda ham zo'r muqobil energiyaga hisoblangan panellardan biri. Bilaman 2021-2022 yillarda $300 atrofini ko'rgan. Birinchi targeti mana uchun bo'ladi bu yerdan mana bu gap fillgacha, ya'ni gap fillida moving average bor ekan $165 bo'ladi. $165 target narxi. Bu degani protsent hisoblaydigan bo'lsa, shu zonadan 22% atrofida narx bo'ladi. Endi siz mumkin kimdir uchun 22% nima uchun kam desangiz, savdoda bo'lmagansiz, shu sababli bu protsentlar qanaqa katta daromadligini portfellaringizda yaxshigina summa bo'lsa, 10 ming, 20 ming aks dollar bo'ladi deysa, bu protsentni ko'paytirsangiz, o'zingiz bilasiz. Kichkina aksiyalarda hozir to'xtalib o'tamiz. Biz 3-chi metod o'rganayotganligim uchun qimmat aksiyalar orasidan buqalarni katta hajmda kirganlar aksiyalarini topamiz. Tushundinglar, ya'ni buqalar eng ko'p hajmda kirgan aksiyalarni bozordan topib berishga harakat qildim. Birinchisi Airbnb edi, keyingisi Enphase bo'ldi. Yana bittasini ko'ramiz. Tak. Hozir kelib mana Xitoyda hammaga ma'lum bo'lgan bu spiskada bor ekan Alibaba kompaniyasi. Baba kompaniyasi. Bu Baba kompaniyasi yoqtirmadim men. Shamchirog'i shunaqa sell trendda turibdi, o'zi ham wow, demam shamchirog'i kim bilsa bilishadi. Buni qoidasini, bu qoidasi bo'yicha pastga qarab ketdi yo shamchiroq. Ayiqlarni qo'liga to'liq o'tganga o'xshab ko'rinib turibdi. Endi to'g'ri buyga o'tish mumkin, qachonki mana bu zonani yorib o'tadigan bo'lsa, o'tgandan keyin o'sha short squeeze ehtimolligi bor. Aslida hozir turish holati buyga hech qanday signal bermayapti. Tak, PSDG. Cool storage. Qiziq, qiziq. Juda ham qiziq. Juda ham kuchli zona atrofidan retest olgan. Qaranglar, mana bu aksi PSDG Cool Storage kompaniyasi o'zining eng xay narxlarini yangilagan, ya'ni tarix davomida va ko'p hollarda shunaqa yangilagandan so'ng mana bu zonada ham ko'rishingiz mumkin, 60 qaytarilgan degan g'oya bo'yicha bu yerda ham double bottom qilgandan keyin pastga qarab ketgan. Hozirgi holat bir muncha farqli ravishda. Nima uchun bilasizmi? Sababi mana bu yerda juda kuchli pullbackdan keyin yana qaytib shu zonaga qarab intildi va to'g'ri 84% foydada. Endi agar bizani ssenariy bo'yicha etadigan bo'lsak, ertaga, ya'ni dushanba kuni qachon farqi yo'q, mana shu aksiya dushanba pastga borib turibman signal qilib qo'ysanglar bilan o'zingizlar uchun 39 20 dan tepada yopilsa, eslab qo'yinglar. Kirish narxi. Ssenariy bo'yicha ko'rayotganingizdek, 39 20 dan yuqorida shamchiroq yopilish kerak. Bitta borib turib tanasi pastda qolib ketish kerak emas. Yopilsa bizning targetimiz bu tochkadan bo'ladi. Fibonacci orqali aniqlashga harakat qilamiz. Muddatli fokus bo'yicha 38.2 dan qaytganmikan? Ko'rinishi. 23.6 dan qaytgan bo'lsa, 63.38 23.6 dan 78.6 gacha. 86 gacha qancha ehtimolligi yo'q. Qanday deyamasam, bu tochkalarda kutib olsak bo'lar ekan. Birinchi targetimiz 45-46 dollar atrofida bo'ladi. 45-46 dollar atrofida. 45-46.
stop loss narximiz 45-46 ni olgan bo'lsak, bir juda yaqin qo'yishingiz kerak 38 dan pastga yopilishiga. 38 bo'ladi. 38. Ya'ni deyarli hozir nisbatingiz bu yerda 2.5% atrofida bo'lishi ehtimol bor. 2.5% mana aytgandi, 2.5%. Daromad esa 16% atrofida bo'ladi. Qimmat aksi barqaror kompaniya va daromad nisbati daromad protsenti bizda bo'ldi 16%ga riskimiz 2.67%. Ya'ni nisbat sifatida olib qaraydigan bo'lsak, 1ga bemalol 7 nisbatdagi savdoga kirgan bo'lamiz. Qadrli ishtirokchilar, mana sizlar bilan bugun birgalikda bozordan 3-chi usuldagi usulda 3ta kompaniya topdik. Qaysi kompaniyalarda biz ko'rib chiqqanimiz? Birinchisi Airbnb, ikkinchisi Exploratory, kimisi bor? Enphase, uchinchisi PSTG, Tikrosdagi kompaniyalar. Mana qadrli ishtirokchilar, shular birgalikda sizlar bilan tahlil qilib topdik bozordan. Xo'p, endi ketdi bo'lmasa boshlaymiz. Hozir qo'shildim, tekshiramiz degan gap bo'ldimi? Albatta, albatta bular hammasi tekshiramiz. Bu hozir qo'shilgan bo'lsangiz, birinchi usulni o'rgatayotgan paytimda kim esida bo'lsam, halolligini tekshirib turib, keyin olishimiz kerakligini ta'kidlab o'tdim. Birinchi gapimda. Endi halolligi halolligi deydigan bo'lsam, noto'g'ri tushunish mumkin ko'pchilik. Mutaxassisligi moliyaviy mutaxassis bo'lganligi uchun biz islamikligiga murojaat qilib turib va qo'l bilan usulda tekshirib aniqlab olamiz qanday ishlaydi. Xo'p. Jam aksiyalar nechta bo'ldi? Birinchi usuldan topgan aksiyamiz. Chatga yozaman, mana birinchi usuldan topgan aksiyamiz. Bular Ugro, LGMK, LFM'da menga rosa yoqdi, mana aksiyalar, arzon aksiyalar va tezkor daromad berish ehtimoli juda yuqori. Ikkinchi usulda topdik biz aksiyalarni. Qaysi aksiyalar topdik ikkinchi usulda? DBI, XMTR qimmat aksiyalar va buy trendga o'tgan aksiyalar va 3-chi usul topdik. Bular ham qimmat fundamental baquvvat kompaniyalar, ya'ni ko'pchilik tanigan kompaniyalar. Bular Airbnb, Airbnb, Enphase Group va Pure Storage kompaniyalar, PSTG. Mana Airbnb, Enphase va Pure Storage kompaniyalar. Bularda endilikda sizlar bilan birgalikda birma-bir texnik tahlillarni ko'rib o'tib ketamiz va portfelga qo'shib olamiz har birini. Qanaqa savolni berishadi tushunmayman. Grafikda o'tishga harakat qilaman sizlar bilan birgalikda. Airbnb, PSTG va Enphase Group. Shularni ham o'qitmaga portfelga qo'shib olish kerak. Agar mana shogirdlarim bo'lsa, mana shu uchta usulda topilgan kandidatlarni iltimos qilgan bo'lardim, halolligini tekshirib bersanglar. Ha, hali ekran chiqarganim yo'q, endi chiqaraman mana ekran. Mana ekranimiz ko'zingizda oldida, endi bitta-bitta aksiyani ko'ramiz. Ugro degan aksiya, nima ekan bu kompaniya? Open Grow kompaniyasi. Bu kompaniya ko'raylar, savollik bo'yicha qanaqa holatda mana. Xuddi nimaga nisbatan aytdim bu aksiyani? Buy trend ko'chish ehtimolligi bor deb turib, birinchi o'rinda qaranglar. Savdo hajmi volume degan joyda bor. 1,174,000 yetgan. Va oldingi savdo hajmlari 280 mingta, 260 mingta, 381 mingta, 30 mingta, 34 mingta bo'lgan. Juda ham past. Lekin shunga qaramasdan turib, mana halolligan Ugro kompaniyasi. Mana bu yerda ham xuddi shuncha chiroqni ko'raman, kim ko'rgan bo'lsa. IMA 50 dan razvodda olish boshlagan, IMA 50 ga tegib turib. Bunga bayga kirishga asosimiz nima bo'ladi? Bilinglar, mana shu ko'rdinglar xarid qildinglar emas. Ssenariy analizi asosida savdo kirishingiz. Ssenariy analizi nima degan? Xo'p. Mana uchun bu aksiyaga buy kirgan bo'lardi. Mana hamda ko'rgansizlar, shu zonadan buy o'tgandan 48% yurgan. Biz ham taxminan shu zonalarga kelishi, mana bu zonalarga kelishini prognoz beradigan bo'lsak, bu aksiyani texnik tomonidan ko'radigan bo'lsak, trend line'lar bilan tahlillashga harakat qilaman. Birinchi o'rinda bu yerda nima bor? Birinchi o'rinda bu yerda soxta buzib o'tirish zonasi bor. Mana ko'rib turganingizdek, urvingga kelgan support zona deyiladi, ya'ni qo'llab-quvvatlash zonasi. Qo'llab-quvvatlash zonasini yorib chiqqan u yuqorida yopilgan. Bu juda ham kuchli indikator hisoblanadi. Ya'ni indikator deganim, sub bilib qo'yiladi, chizmadagi indikator mana qanaqa narsa emas. O'zi indikator so'zi ingliz tilidan olingan, indication degan so'zdan olinadi. Indication degani birorta narsani ko'rsatib berish bor-ku, mana bu mana shu narsani ko'rsatib beradi degani. Tushundinglar-a? Chalg'itmanglar, ko'p o'zbeklarda shart o'z tilini bilmasdan.
indication, indikator degani bizda mana bu fake out, ya'ni soxta buzib o'tilish uchun eng kuchli signallardan birini beradi. Ya'ni mana bu yerda zona bor edi. Mana bu yerda zona bor edi. Mana bu yerda shortchilar, "O, biz yorib o'tdik" dedi. Yorib tushdi, lekin kechirib qo'yasizlar, bu qanday to'liq kontrolni oldida bu aksiyani kecha 1,170,000 ta savdosi bilan 29% foyda topdi. Xo'p, buni tasdiqlab oldik. Texnik tomoni birinchi sababimiz bor. Support kuchliligini inobatga olib turib, soxta buzib o'tilishdan shu holat keltirgan. Endi dushanba kuni men nimani kutaman? Mana bu yerda trend line-larni ham tasdiqlab olishga harakat qilaman. Qani trend line-larimiz bormi-ka bu yerda? Xo'p, bizda birinchisi bu yerda qani topdik, keyingisi. Xo'p, mana bu yerda yorib o'tib tepada yopilganmi? Shuni bitta tasdiqlab olsak. Bu mana trend line-ni hozir mana to'g'ri chizib qo'y. Yaxshilab chizamiz. Trend line yuqorida yopilgan. Ko'rasizlar, mana bu yerdan topilgan trend line bo'yicha yuqorida yopilgan. Yopilganligini tasdiqladik. Endilikda savdo kirishimiz uchun bizda asos bo'ladi. Buning hay 141 ekan. Men yozaman. Xarid qilish uchun narx. Bank yetib bozor ochilganda hech qachon xarid qilmanglar. Birinchi o'rinda xarid qilardim. Bu aksiya 135 dan yuqoriga harakatni boshlasa. Yani kiradigan narxim 135 dan tepasi, 135 va 135 dan yuqorisi. Bu bo'lishi mumkin 135 dan toki 145 gacha bo'lgan narx oralig'i. Bu narx oralig'ini ko'rib oldik. Endi targetimiz qayerda? Target. Targetimiz bo'ldi bizda, mana bu yerda bir zona bor ekan, ko'rasizlar, mana bu zonada ham qaytishlar juda kuchli bo'lgan, qarshilik zonalari. Bizda targetimiz 50% atrofida daromad beradi. Ya'ni 1.94 biz uchun target bo'ladi. 1.94, 1.94 bu bizda protsent 50% potensial daromad. Qolgan aksiya bo'lgan oxiriga yetkazib qo'yaman, keyingi aksiyalardan tekshirib ko'ringlar. Keyin stopimiz qayerda bo'ladi? Xo'p, oldik ham deylik, 1.35, 1.40 lar atrofida oldik. Bizda kutgan ssenariy bo'yicha yurmasa, bu aksiya borgandan keyin qaytib ketishni boshlaydigan bo'lsa, qayerda stop qo'yamiz? Birinchi o'rinda e'tibor berishingiz kerak bo'lgan narsa bu, mana bu yerdan zona olish ehtimoligi bor. Ya'ni retest berib turib, keyin ketishi mumkin. Shu sababli biz aytishimiz mumkin, 1.14 dan pastga tushib ketadigan bo'lsa, 1.14 dan pastga qarab, ya'ni siz 1.14 ni o'ziga stop qo'yasiz. Stop qo'yasiz. Bu degani 1.35 lar atrofida oladigan bo'lsak, bizga 1.14 dagi atrofimizdagi riskimiz 14%, targetimiz 50%. Penny stock bo'lganligi uchun 14% risk deyiladi. Bu degani 14%ga 50% potensial daromad. Taxminan bu yerda chiqadi, bizga 1ga nechta nisbat bo'ladi? Kim bilsin, 1ga 4 nisbat bo'ladi. Yaxshi nisbat. Urgo kompaniyasini Tikrosdagi Urban Go kompaniyasini biz birinchi portfelimizga olamiz. Analizlarimizdan o'tdi. Hozir buni fundamental ham to'liq tahlil qilib beraman. LGM kompaniyasi ko'ramiz. Logic Mark kompaniyasi. Oh my god. Tak. Men bunaqa shamchiroqlardan keyin ko'p hollarda aksiyalar gupp etib qolganini ko'rgan ekamizda. Shunga o'ylanib qoldim bu aksiya haqida. Nima bor ekan bayga olishga? Zonadan zona to'ganmi? Xo'p, bunda ham soxta buzib o'tilish orqali yuqoriga chiqdi. Hozir paytda temadagi farmatsiyalardan biri soxta buzib o'tilish. Ko'ramiz qani. Yo'q, hali. Kuchini yo'qotgan, o'zimni kuchini yo'qotgan. Kuchini yo'qotgan. Bunda zona yo'q. Qalabandicha. Masha sotiga kim o'tgan aksiya ekan. Yo, qadr ishtirokchilar, menga bu yoqmadi. Bu aksiyani prosto unutilamiz. Nima uchun deb savol berib ketsangiz, birinchi o'rinda o'tmishida bu aksiyada prosto qimorga o'xshash aksiya ekan, bir ko'tariladi, yo'q bo'lib ketadi. Bir ko'tarilsa yo'q bo'lib ketadigan aksiya. Unaqa aksiyalarga umuman qaramaymiz. To'g'ri, albatta mahalliy trend line'lar bor deysiz mumkin, Bosbet trend line'i yuqorida yopilgan, tepaga yurish ehtimoli bor deysiz ham, katta ehtimol bor, pul berib turib, keyin yana bitta otadi, yana yo'q bo'lib ketib, nima desa bo'ladi, hali sizlarga tushuntirdim-ku. Fundamental ham oqsaydigan kompaniya sifatida ko'rib turibdi, LGMK degan kompaniya. Bunaqa aksiyalarga yaqinlashmagan bo'lardi qadrli ishtirokchilar, shu sababli biz ham prosta o'tib ketamiz. LFM'dan, LifeMan,
rahmet tekshiruvlar chiqara oladigan voy mana bu endi haqiqatdan ham do gapirsa bo'ladigan aksiyalardan biriga o'xshab turibdi. Qaranglar, nimalar ko'rdim. Birinchi o'rinda mana bu yerda trend line tortganimizda shunaqa soxta buzib o'tirish qilgan, trend line dagi fake out bergan, ajoyib fake out zo'r bergan. Keyingisi bu yerda trend line tortadiganimizni ko'rib turibsizlar, kecha ham chiroq yopilgan. Emala bo'yicha emadan ham mana shu tepada o'tgan bo'lish kerak. Ha, halol kompaniya ekan, LifeMed zonadan yuborgan va xudo xolisi mana bu zonadan ham yuqoriga chiqish potensialiga ega 544 dan. Fibonacci bo'yicha ko'radigan bo'lsak, agar impulsdan oladigan bo'lsak, oxirgi impulsida Fibonacci'da bizi ko'rib turganimizda 05 atrofida, 0.382 da emalarda o'zida yurgani bu Fibonacci unchalik rol o'ynamagan, ko'proq emalar rol o'ynagan, mana emadan razvorot olgan, emadan pastga tushib turib zonani yorib o'tgan, soxta buzib o'tirish qilib turib va mana bu yerdan bayga o'tish boshlagan, emalar barchasida yuqorida pay trendga impuls bor va shu sababli mana bu zonalarga targetni qo'yamiz, kirish tochkamizni ozaytirib beraman. Ya'ni bu zonaga birinchi target qo'yamiz. Bu aslida bundan ham yuqoriga o'tish kerak. Bundan yuqoriga o'tish uchun tak ko'ramiz hozir. Bu da bormi ko'rmayman. Bor ekan. Tanga zona bor ekan. Zona atrofiga kelib qatarga zonasi bor ekan. Mana mana. 595 atrofida zonani ko'rdim. Birinchi target bu, uzoq muddatli targetimiz. Bu uzoq muddat deganim ham 2 hafta uzoqda. 41% atrofida ko'rdim. Keyin ssenariy tuzamiz endi. Xo'p, xarid narximiz, hozirgi yopilgan narximiz 4.25 ekan. Hozir sotib olish 26 tepaga chiqish kerak. Stop. Stop bilasam qanday qo'yaman? Mana shu shamchiroq bor-ku, mana bu zonasiga qo'yaman. Eng lowga. Bu degani 397 bo'lgan ekan, 396 ga qo'yaman. Chunki test bermab ketishim 396 zona. Buni yorsa bo'ldi, pastga qarab o'qadi. Keyin target. Targetimiz 595. 595 qadriga chiqishlar. Bu degani, hozir bu aksiyada ehtimolan daromadimiz bor bizda 595 dan keladigan bo'lsam 40% atrof targetimiz bor, ya'ni potensial daromadimiz 40% daromad va stopimiz esa xuddi shu aksiyani 126 dan kirganimizda 6.5% 7% bo'lar ekan. 7% ajoyib. Masalan, risk bor. Bu degani nisbatga olib qaraydigan bo'lsak, 1ga 5.4 nisbat bor. 1ga 5.4 nisbat bor. Yaxshi natijalardan biri hisoblanadi. Keyingi asamiz bo'ldi. Birinchi usul topgan aksiyalarimizni muhokama qildik sizlar bilan birgalikda. Ular orasida nimalarni tanlab oldik? Bilasizlar, portfelimizga olinadigan Ugro va LFMD aksiyalari birinchi qatordan o'tdi. Men o'zim uchun yozib qo'yaman mana. Ugro va LFMD aksiyalari portfelimizga o'tdi. Endi ikkinchi usuldan topganimiz, hali esingizda bo'lsa, qimmat aksiyalar va buy trend ko'tgan aksiyalardan ichidan topgan degan aksiyalarni o'sha aksiyalar orasida topamiz, qaraylar. Mana bu DBI Designer Brands Company menga juda ham yoqqan zonasi, bilasizlar, bu nima bo'ldi? Ya'ni pishib turgan aksiyalardan biri deydi-yu. Juda ham kuchli zonada turibdi hozir. Kiradigan tochkamni ham ozaytaman. Lekin impuls olib, energiya to'plab turib, emalada o'shandan keyin yorib o'tdi ham. Yorib o'tganini ham ko'rib turibsizlar, 6.5 atrofida. Endi kiradigan tochkamiz bo'ladi 1 dollar 30 sentdan yuqoriga chiqadigan bo'lsa, xaridni boshlash kerak. 11 dollar 30 sent uni sotib olish. Fiksir berasizlar, qanaqa aksiyaligini DBI'ni ko'rib oling. Qolamikan. Ehtimol shu keyingi bir energiya bo'lib ketayotgan haftalik ko'rilishi. Tak to'xtatarmikan. Yetti haftada keladi. Qarz ko'pmikan? Bo'ldi. Buni o'tib ketamiz, qadrish tokchilar qarzi ko'p ekan. Tekshiramiz. Agarga texnik tomonlama juda ham zo'r turadi. Mana qaranglar. XMP ora ko'rib oling. Voy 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 voy. Shit class axis ko'z yo. Solmetry degan. Bu yerda ishlagan o'tgan. Har taraflar olmagan zo'ri bo'ldi, rahmat. Tak, mana buni qaranglar. Menga nimasi yoqdi bu formatsiyani? Birinchi o'rinda katta ehtimol bilan Fibonacci zonasidan qaytgan. Fibonacci 78-6 zonadan qaytgan.
birinchi impulsdagi 78-60 zonasida. Shu bilan birgalikda mana bu yerda impuls, ya'ni bu qolarni impulsdan keyin yana shu zonaga ta'sir qilib turib, yuqoriga yorib o'tgan impuls bilan ketyapti. 646%, lekin bitta narsa menga minus 20% bor, volyumi 600 ming ta ekan. Bitta minus tomoni bo'lishi mumkin, lekin qimmat aksiyalarga bunaqa 20 dollar aksiyaga 608 ming degani ham taxminan bir kunda savdo qilindi. 118 million 19 million dollarlik savdo amalga oshirilgan arzon aksiyalarga nisbatan. Shu sababli ham hozir paytda bunga chiroyli targetni qo'yib turib, foydani olsa bo'ladi. Men birinchi ko'rayotgan narsa mana shu gap fillgacha odamlar kutadi. Bu psixologik uriyon hisoblanadi. Psixologik uriyon gap fillgacha ko'ramiz. Gap fillgacha bo'ladigan zonamiz ham bizda 50% atrofida bor. 50% atrofida daromadimiz bor ekan. Keling endi ssenariy tuzamiz. 20-35 ga hay bo'lgani. Xo'p, sotib olish o'zini oldingi narxidan 20-28 ga o'tirgan, 20-36 dan tepa. Ya'ni siz 20-36 degani 20-36, 20-50 da xarid qilsangiz bo'ladi. Stop loss narximiz. Taxminan agar bu aksiya ertaga 26 kelib turib, pul bek qilish ehtimolini inobatga olgan bo'lsak, 19 dollar stop bo'ladi. Target alayotgan bu bizda psixologik narx, psixologik urgin bu $30. Bu degani riskimiz bizda 20 dollardan 19 dollarga tushib bo'ladigan bo'lsa qancha bo'ladi taxminan? 5%. Xo'p, 5% riskga 50% atrofida daromad. Risk 5% daromad. Potensial daromad kelish ehtimoli 50%. Bu degani birga uning nisbatidagi aksiya. Вот bir ikinci usulni topganmiz. XMTR har taraflama to'g'ri kelar ekan. Mana XMTRni o'zimizning portfeliga qo'shamiz, yozib qo'yaman. Men DBI'ni o'chirib tashladim. Endi twist ko'ramiz, sal tezlashtiraman. Twist uchun mavzularimiz bor hali. Va twist qaranglar. Kim qaysi aksiyaga o'xshadi? Eslatib olinglar menga. Kim o'xshatgan bo'lsa, LFMD aksiyasiga o'xshash twist zo'r zonadan pul beryapti. Mana men bu zonani breakout qilgandan keyin bu zonaga ikkinchi marotaba retest berib ketyapti. Ko'rasizlar. Keyin trend line bo'yicha mana bu zonani yorib o'tdi. O'zi eng zo'r kiradigan tochkamiz yorgan zonani pullbekga. Mana bu shamchiroqda kirish kerak edi o'zi. Eng zo'r zonasi, tushunsiz rahmat, bersangiz. Bu texnologiya kompaniyasi mana bu zonada kirish kerak edi. Tak, EMA da 50 da 200 da turibdi, qaranglar. Vashi EMA 200 da turgan qaranglar, bu resistance zona sifatida o'tdi-da. Resistance zona sifatida o'tganligi uchun hozir biz gapgacha men target tomoqchiman. Lekin bitta minus tomoni bor, ya'ni noz masalasi bor. Agar ertaga qizil shamchiroq bilan chiqib turib, mana bu gapni to'ldirib ketadigan bo'lsam va to'liq qizil shamchiroq chiqib, bearish engulfing chiqib qolishi mumkin. Bearish engulfing chiqadigan bo'lsam, ketdi-da pastga. Pastga qarab ketish ehtimoli bor. Va menga yoqmagan joyi bu aksiya trend line bo'yicha ko'raylikchi. U hali yetib kelganicha yo'q, yetib kelganicha yo'q. U belgilatilgan zonaga kelib turib, tashlab olmasligini inobatga oladigan bo'lsak, birinchi targetimiz bu yoqda. Tak, kiradigan tochkamiz 23.87 degan 23.90 dan kiramiz. 23.88, 23.90 dan xarid va stop. Stop narximiz. Stop narximiz mana shu zonada bo'ladi. Mana shu zonadan tushib ketmaslik kerak. Eng kuchli zonalardan biri mana shu ekan. Necha ekan bu? $22 ekan. $22 stop. Target bo'ldi. Gap fillgacha, ya'ni mana bu zonaga javob chiqish ehtimolligi bor. Bu degani 29. Yaxshi, 29 ham 28-27% atrofida daromad berish ehtimolligi bor. Ya'ni stoplar ko'rsa, qisqa muddatli stop qo'yiladi. Ya'ni 5% atrofida stop, riskis 27% atrofida potensial daromad. Va bu aksiya ham ikkinchi aksiya sifatida bizning portfelimizga qo'shildi. Twist aksiyasi bu qo'shildi. Va XMTR. Yaxshi. Endi NX bilan relaylar tezroq tahlil qilishga harakat qilaman. Pullback qiladi. 100 tali pullback qilish kerak, chunki bu shu zonasidan o'zidan o'tib keta olmaydi, pullback bo'lmagan, pullback qilib keyin yuradi. Shuning uchun hozir turishi ham o'zi ko'rinish har xil turibdi. Pullback qilgandan keyin botgacha yura olmasa, pullbackdan keyin mantar razvorot olmasa yana pastga ketib turib, EMA'larga borish ehtimolligi bor. Mana bu EMA'dan, ya'ni 200 EMA'dan razvorot olishi mumkin. Shuning uchun bu aksiyani hozircha bu shamchiroq yasalmaguncha hech narsa deya olmaysiz, prognoz qila olmaysiz. Shuningdek, hozir mantiqli boradi, mantiqli boradi deb turib. Birinchi shu ishlab berish kerak. Chiz kerak o'sha patients bilan zonaga kelishini. Tak, mana relayda ko'rsak bo'ladi. Nima uchun? Grafik ish narsa deyiladi. Naked trading qilaylik, mana naked trading bo'yicha qaraydigan bo'lsak, zonasi turibdi, yorib o'tishiga bo'ldi. Qisqa muddatli bay o'tadi mana bu zonagacha. Lekin shu zonadan shu zonagacha normal protsent ekan bu aksiya uchun. Mana ko'ringlar. Ya'ni chiroyli protsent, 21%.
20 foiz qisqa muddatli, bu degani 3 kun 4 kunda amalga oshish ehtimoli bor. 3 kun 4 kunda faqat masalan 3 kun 4 kunda yurgan aksiya ekan, o'tmishda ham mana bu zonada konsolidatsiyani olgan. Lekin menga nimasi yoqdi bilasizmi? Nima uchun buni xarid qilish ehtimoli bor desanglar, ya'ni bu hozir ko'rsatayotgan grafikimizdagi aksiyalar moliyaviy maslahat emas, bularni xarid qilishingiz maslahat beraman. Ya'ni educational purposes ga ta'lim maqsadlarida taqdim etilyapti sizlarga. Mana ko'rayotgan bo'lsangiz, mana bu zonada juda ham kuchli impuls olgandek, selga mana mashina ham chiroyli juda ham ko'rganmiz, insight bor. Ya'ni bu ishxonam deylar, bu ishxonam sifatida ochilgandek yuqori ketib turib, hatto bullishing altdan chiqqan. Bu yerda o'tgandan so'ng mana buyga ham signalni olgan. Endi qaranglar, mana bittan high brew 06 ekan, shunga 11 11 10 da savdoga kirish buy trigger bo'ladi. Stop narximiz, mana stopni juda ham tayt qo'yishga harakat qilaman, chunki tushib ketsa umringiz o'tkazib yuborish mumkin. Uchta yemadi degani 10.70. 10.70 dan 11 10 da kirib 10.70 da stop, bu degani ishonasizmi? Bu 2% degani, 2% risk degani. Targetimiz zo'r, lekin qarang qanaqa narrow deyiladi, ya'ni inglizlarda qisqa stop bo'lib turib, kattaroq targetni olishga imkoniyatni beradi sizga. 11 11 dan kiradigan bo'lsangiz, taxminan 18% atrofida foyda bo'ladi. 18% 2% risk. 18% daromaddan men kutish muddatim, durationim 3 kun ichida 300 dollarga chiqish kerak. 3 kunda yurmasa, 3 bot sotib yuboraman. Yaxshi target bilan oling, yaxshi relay aksiyasi. Va oxirgi aksiyamiz Xusayi ekan. Xitoyda aksiyasi, Xusayi degan grupa bor edi, hozir gaplashgan. Bunda ham qaranglar, xuddi shunaqa. Zonaga borib turib, test bergan, menimcha Fibonacci bo'yicha 0786 bo'lishi kerak. Katta ehtimolda 0786 dan yuqorida yopilgan, mana fake out berib turib ketgan va uni tasdiqlab oldi Fibonacci'dan. Trend line'ni tortamiz. Trend line bo'yicha yorib o'tgan. Mana shu narsani qiziqtirdi. EMA'lar bo'yicha chiqib ko'ramiz. EMA'ni 50 EMA'ga tashqi turib, mana shuni yorish kerak. Ya'ni bu 10.80 dan kirish, 10.80 dan buyga. Prosta menda hech qachon ertaga qanaqa narxda ochilsa kirish degan narsa bo'lmaydi. Chunki tasdiq olish kerak. Tasdiq degani o'sha siz kutgan yuryapti. Mana siz kutish bo'lsa oqimga tushasiz. Aksilida xarid qilganingiz bilinglar, nimani o'rgatmoqchiman bunda. Albatta, hozir sizda tajriba kam bo'lishi mumkin. Nima deyotganimni qisman tushunib, qisman tushunmayotgan bo'lsangiz, oddiy tushuntirib beraman. Siz mana xarid qilmoqchisiz, bu bitta oqim bo'yicha yo'lchi ketyapti. Tasavvur qiling, o'sha aksiya bir oqim bo'yicha ketayotgan bo'lsa, agar siz o'sha oqimni to'g'ri topolsangiz, sizda siz kutgan natijaga olib boradi. Endi qarang, aksiya bizni kutgan 10.80 ga yetib bormasdan pastga yuradigan bo'lsa, u oqimga, ya'ni siz kutgan oqimni teskarisi bo'yotgan edi, to'g'rimi? Teskariga qarab. Siz bu yoqqa yurishga yotdi, u bu yoqqa qarab tortdi. Endi oqim bu juda kuchli narsa. Kim cho'kib ko'rgan bo'lsa biladi. Masalan, kanallarda normal cho'kkanman, cho'kkanlar bilishadi. Oqim bilan kelayotgan bo'lsam, cho'milishni bilmasangiz, konkretni turiga olib kirib ketadi, charchab o'lasiz. Xuddi shunaqa portfelizm, xuddi shunaqa narsa. Siz agar oqim bilan ketadigan bo'lsangiz, oqimga tushib oladigan bo'lsangiz, oqim bilan salgina suzishni bilib turib, to'g'rimi, bozorda sizning yo'nalishingiz bo'yicha ketyaptimi? Orqaga qarab turib ham suzadigan bo'lsangiz, sizni bu yoqqa qarab olib ketadi. Xush sabli ham sizlarga aytaman, sizni oqimingiz bo'yicha narx yuratgan bo'lsam, ya'ni tepaga yurish kerak, tepaga yurish boshlasam, ishlab berish ehtimolligi, ishlamaslik ehtimolligi yuqori bo'ladi. Va biz targetni qo'yamiz, qatgacha bo'ladi. Birinchi hayga tushishingiz, birinchi hay bo'ladigan bo'lsam, bu yerda 18.30 kirsangiz 30%. Klass bu, 30% zo'r target. Qimmat aksiya uchun, ya'ni penilar haqida hozir men sizlarga darsda akalar, mana aksiya kirsanglar 1.5% qilasizlar deb turib tushuntirib ham nima desa bo'ladi. Rahmat aytishmas haligi. Efariyaga berdirishim mumkin, lekin efariyaga olib borish niyatim yo'q, ochig'i. Efariyani juda yomon ko'raman. Mana bu zonada ko'ringlar, mana bu zonada urg'im bor. Biz zonalarga test oladigan bo'lsam, mana shu zonadan yopilmash kerak, mana. Ko'rasizlarmi? 1 2 3 necha ekan? 990. 990 ga tushib ketmas kerak. Stop loss. Yopilishiga qarangiz. O'sha kuni 990 bo'ladi. Bu degan taxminan bizani hozirgi natijamizdan 5.5% atrofida risk bo'ladi. Mana qadrli hisobchilar, sizlar bilan birgalikda Husayinni ko'rish kerak edi. Halol hozir shogirdimdan so'ramadim. NX o'tmadi. NX hisob tashadik. Relay qoldi. Zo'r relay qo'shildi va Husayi degan aksiya qo'shildi. Mana qadrli hisobchilar, sizlar bilan tahlil qilib chiqqan aksiyalarni qaysilar bitta ko'rib chiqamiz. LGMK. LGMKga to'g'ri ma'lumotni berdim, mana hozir chiqadi yozuv bilan. Tak, LGMKni qaysi narxda olish, hammasini tushuntirib o'tdim. Hech chiqmayapti. Tak. Yozuv chiqish kerak edi. Albatta ketdim. Mana. Tak. LFMD. Mana LFMD ga kirdik. Chiroyli. Mana sotib olish bo'yicha ko'rsatib o'tdim. LFMD ni XMT orqali ko'rsatdim. XMT orqali qayerdan qaysi narxda olishlarimizgacha yozgandim. Yozuv negadir chiqmayapti, lekin chotga yozib chiqdik. Twist degan kompaniya.
Yozib qo'ysangiz, mana bu hammasi yozuvlar ham tepada ekan hozir. Adashmasam, hozir ko'rgan aksiyamiz XMTR, XMTR ham yuqorida bo'lishi kerak, chunki biz sizlar bilan tahlil qildik-ya, mana tepaga chiqdi hozir. Mana ko'rib turibsizlar, relay va sai. Buni ham ko'rsatdim qayerdan olishni. Endi EMBMB ni o'zingizlar ko'rdinglar hammasi. EMBMB larni ko'rdinglar, qaysi protsent olishini. Va PSTJ. Endi qarang, sizlar savol berishingiz. Avvalo do'stlar, sizlar noodatiy savdo hajmi bo'yicha savdo kirgan aksiyangizdan bittasini ko'rsating. Mana sizlarga hal etgan aksiyam bor-ku, qaysi tochkada kirib turib, qaysi tochkada chiqib ketgan bozor yopilishdi. Mana bu aksiyani mana guruhga tashlaganman, hozir ko'rsataman sizlarga penny stock. Mana shu aksiya ma'lum zonagacha keldi. Ma'lum zonagacha bozor yopilishdan oldin ma'lum zona deydi. 2 dollar u 05 da sotdim. 2 dollar u 05 da chiqdi. 49% bir kunda sotdim. Keyin kirmadim. Chunki nima uchun kirmadim? Mana bitta qizil shamchiro gupp etib tushdi, u sotganimdan keyin gupp etib tushdi-da. Mana bitta yana 60% yurdi-yu, uni bu yog'iga kutaman, qaysi zona kelsa. Qachonki mana bu trend line bo'yicha tashqiladigan bo'lsam, mana ham sal qoldi brokerlarga. Keyin kirsam bo'ladi, chunki bu kanal kirib olgan, i bo'ldi. Kanal kirib olgan, shuning ichida yurish ehtimoligi juda yuqori. Keladi. Kelgandan keyin olaman va mana bu zonaga chop chiqaman. Emani o'ziga chop chiqaman. Bu degani mana bu yerda, mana bu yerga 1.9% daromad. Shu uchun penny stock bilan shug'ullanaman. Tushundinglar-a? Risk ko'p turib penny stockda. Lekin daromad ham ko'rib turganingizdek, hozir qimmat aksiyalarni savdo qildik-ku. Bu o'zingizning xohishingiz bor. Siz bozorga qanaqa daromad bilan kirmoqchisiz? Kamroq daromad bilanmi? Pajalista. Bizda usul bor. Qimmat daromad bilan, pajalista. U bo'yicha metodlarimiz bor. Shunaqa ikkita usul bo'yicha sizga uchta usul o'rgatdim. Birinchisi arzon aksiyalarni topishda ko'rsatdimki 50-60%. Ikkinchisi qimmat, uchinchisi ham qimmat aksiyalarga qatnashishda ishlar. Endi hozir e'tiboringizga mana shu joy. Sizlar bilan demo hisobga o'tamiz. Demo hisobda xuddi shu aksiyalarni portfel tuzishni o'rgataman deb bo'ldi. Shu bilan mana asosiy uchrashuvimizni bir qismi o'tadi. Keyin yana qiziq-qiziq narsalar sizlarga gapirib berishga harakat qilaman tajribamdan. Xo'p, buni amalga oshirish uchun bizga Finviz kerak, yana finviz.com. Qanday qilib demo ochish mumkinligini ko'rsataman. Give me that tablet. Yes. Kirdik, kirganimizdan so'ng demo ochishimiz uchun bizga kerak bo'ladi portfolio degan bo'lim. Portfolio degan bo'lim. Portfolio degan bo'limga o'chamiz. Ochganingizda bitta siz o'zingiz uchun akkaunt ochib olishingiz kerak. Biz akkaunt ochsam login parollaringiz ko'rinib qoladi, shuncha akkaunt ochdim. Mana bu yerda yozamiz. Birinchi bitta aksiyalarni yozamiz. Ketdi. Tak, bu yerda biz UJRO degan aksiyani topdik. Get today's price qilasiz. Get today's price degan 1.29 dan ko'rsatilgan narxda. Xo'p, buy degani sotib olish, sonini yozamiz. Nechta aksiya olamiz? Kelinglar, 1000 dona aksiya olamiz. Har bir arzon aksiya bo'yicha 1290 dollarlik aksiyani olamiz. 1290 dollarlik aksiyani olamiz Ugoro aksiyasidan. Bu virtual, ya'ni bu real short emas, bilib qo'yinglar. Sizlarga ochiq demonstratsiya maqsadida ko'rsatyapman, ko'rsatishman. 4.25 bundan 2000 dollar atrofida olamiz, ya'ni 500 dona olar ekan. To'g'rimi? 4 x 5 20, 2000 deb qo'yilyapsiz. 2000 dollar bo'ladi. 2000 dollar 25 ni ham ko'paytiramiz 500 ga, bu degani 2750 dollar atrofida aksiya olinmoqda. Tak, keyingisi bizga ko'ramiz. XMTR, XMTR aksiyasini shu 1.5-2000 atrofida indeks kiritamiz. 20.18 bu degani biz 100 ta aksiya olamiz. 2280 dollarga aksiya olar ekanmiz. King aksiyamiz Twist kompaniyasi. Twist kompaniyasi. Twist kompaniyasi get base price qilamiz 23 dollar. Bundan 90 dollar aksiya olamiz. Shunaqa to'g'rilash uchun King aksiyamiz bizda bo'yapti yana qaysi edi? Relay degan aksiyamiz, Relay Technologies. Buni ko'ramiz. 11 dollarda bundan 200 dollar ekanmiz, 2000 dollar to'g'rilash 2200 bo'ladi va keyingi aksiyamiz Xisai degan aksiyamiz, Xisai degan aksiya chiqamiz 10 dollar bundan ham 200 ta dona olamiz. Endi Airbnb, PSTG, Enphase qoldi. Ya'ni Airbnb hali oddiy bu anaqasi nima deydi? Portfel tuzish Finviz juda ham zo'r. Get price qilas, o'zi narxini chiqarib beradi. Oxirgi yopilgan narxlar. Bundan 15 dona olamiz. Bundan 90 dollar qimmat bo'lsa 90 dollar 60 dona olamiz. Bundan esa bundan ham 15 dona olamiz va mana hozir portfelimizni ko'rasizlar. Bo'ldi. Portfelni nomlaymiz master class deb nomlayman. Master class. Ikkinchi qism bo'ldi mana. Save change qilamiz va ko'rib turganingizdek mana portfelimga aksiyalarni joylab qo'ygan har birini. Endi o'zgarishlarga davomiga ko'ra narxlari o'zgarib boradi. Mana hozirgi paytda jami aksiyamizning qiymati hozir olganimiz 18092 dollar ekan. 18092 dollar. Mana bu juma kuni yopilgani 1191 dollar foydaga yopilgan. Endi biz yaxshi yurgan aksiyalar oldik-ku.
bunu tekshirish uchun ertani ko'rishingiz kerak. Ertangi kunda o'rtacha necha protsent daromad qilganini portfelingiz ko'rsatadi. Ya'ni dushanba kuni, dushanba kuni bozor Amerikada bayram, seshanba kuni ko'rsatadi. Seshanba kuni tekshirib olsanglar bo'ladi. O'zingizlar uchun shu portfelni tuzib olinglar, rasmga olinglar, ko'rsatdim portfelga kiritinglar, joylashtirdik shu yerda. I mana bu joydan siz portfelingiz ko'tarilayotgan yoki tushayotganligini tekshirib borsangiz bo'ladi. Va buni o'zgartirib ham borsangiz bo'ladi. Mana portfelingizni o'zgartirmoqchi bo'lsangiz, edit qilasiz. Ya'ni mana bu yerda edit anaqasi bor, o'zgartirish degan bo'lim, editni bosasiz-da. Bunda aksiyangizni qo'shimcha qilasiz, udalik qilsangiz bo'ladi, mana clear qilsangiz tozalab yuboradi. Qo'shmoqchi bo'lsangiz qo'shadi qanday ishlatish va yana o'sha save changesni bosadigan bo'lsangiz, mana hozir NFZ tushirib qo'ydik, ko'rdinglar, NFZ 8.80 7.72% daromad bergan, 16.000 kiritdik. Nimaga 18.000 16.000 tushib qoldi? Chunki NFZ olib tashladik va 1158% daromad, 1158 dollarlik bir kunlik daromad bo'lgan 7.72% atrofida. Mana qadrish toshdi, mana shunaqa, hozir bu demo, oddiy demoni ko'rsatib olmanda, realda ham xuddi shunaqa savol qilsangiz bo'ladi, tochkalarda kirib, tochkalarda chiqib ketdi qadrish toshlar. Sizlarga shu narsani ko'rsatmoqchi edim. Kim agar yana ham tushuncha olmoqchi bo'lsa, bu darsni qayta ko'rib chiqishlaring kerak. Pastda mana grafikimiz ko'rsatilgan, yani PSDG'larda har kuni o'zgarayotgan, har 15 minutda yangilanib, bozor hozir yopiq-ku, yakshanba-ku, yakshanbami yoki shanba? Shanba kuni-ku. Bugun portfellar yopiqligi uchun necha protsent o'sganligini ko'rsatadi. Вот buni seshanba kuni tekshirsangiz, mana bu yerda qaysidir plus ekkasi plus yoziladi, qaysidir minus ekkasi minus yozilib turib, sizda qancha plus qolganligini, qancha daromad, qancha zarar qilganingizni ko'rsangiz bo'ladi. Real ham xuddi shunaqa bo'ladi. Real ham xuddi shunaqa ko'rinishda bo'ladi. O'sha yozilgan ko'rsatkichlarim bo'yicha portfelingizga xarid qiladigan bo'lsangiz, xuddi shu kutilgan daromad, kutilgan risk bo'yicha stop loss, take profitlarni qo'yib savdo qilsangiz bo'ladi. Mana qadrli ishtirokchilar, sizlar bilan birgalikda va praktikaga ham o'tdik, amaliyotda ko'rsatib berdim. Rahmat. Mana bitta shogirdim yordam beribdi, Samandar Sattorov degan. Har birini halolligini tekshirib bergan. Kattakon rahmat. Endi prezentatsiyamiz davom ettiramiz. Tak, kimda shu bo'lim bo'yicha savol bo'ldi? Sal yordam berdimi tushuncha olishingizga? Nima deysizlar? Fikrlaringizni yozib qoldiringlar, kecha mana fikrlaringizni yozib qoldirgan juda ko'p ishtirokchini ko'rdim. Qadr ishtirokchilar, mana endi biz kelyapmiz. Mana aksiyalarni ko'rsatdim, qanaqa metodda topishni. Bu hammalar uchun bir pattern, ya'ni bir 1% bilim, ya'ni topish bo'yicha buning ichida juda katta olam-olam bilimlar yotibdi. Yana bizani kandidat topish boshqa usullarimiz bor. Ya'ni mana bu ko'rsatgan strategiyalarning eng oddiy strategiyalaridan biri edi. Bundan tashqari yana 56 ta strategiyamiz bor. Xo'p, strategiyalardan tashqari nimalar bilan ishlasa bo'ladi, Abbosbek deb so'rasangiz, hozirgi paytda men ishlab chiqqan metodlar bor. Biriktasi bu alternativ usullari bor. Mana bizda AlgaTrade degan tushuncha bor. Hozir 2023 yil juda ham temaga chiqdi. Ya'ni siz bozordan qidirmaysiz, qarang, qiziq tomonini qarang, zo'r qiziq narsa aytaman. Mana strategiya bor. O'sha strategiyani robotga bog'lab qo'ysangiz bo'ladi. Ya'ni avtomatlashtirsangiz bo'ladi. Siz nimani bozordan topmoqchi bo'lsangiz, o'sha narsani siz bozordan qidirib o'tirmaysiz. Analizni shunchaki halolligini tekshirib turib fundamental tekshiruvdan qiladigan bo'lsangiz, ya'ni fundamental tahlil qiladigan bo'lsangiz, sizga o'sha bozor 1 sekund topib chiqib beradi. Ya'ni mana shogirdlarim 1000 tasini o'tkazib qo'ysam, bitta joyda topinglar kandidat deydigan bo'lsam, ular o'sha kandidat topish uchun taxminan 1 soat, 2 soat vaqt ketadi. AlgaTrade'lar esa o'sha narsa 1 sekundda amalga oshadi. 1 sekund mana shunaqa o'sha strategiyangiz keldi, chiqib sizga chirtib berib yuboradi. O'sha narsa mana bizani Telegram guruhimizda bor mana. Optimus AlgaTrade 748 ta odam bor. Mana bitta aksiyasi bergan. Relax degan tikerni yozadi. Qaysi signaldan keldi? Bull flagdan kelgan. Bull flagga algoritm tuzganmiz. Kim bilsa, tradingda forex savdo qilganlar bull flag patternini biladi. Buy trenddagi bull flag paydo bo'ladi, shuna flag patternini. Yuqoriga o'sha bull flagga yorib chiqqanda signal beradi. Bull flagga topish uchun insonlar o'tirishadi grafiklarda, yuzlab, 200lab grafiklar qidirib chiqadi. U robotku. Unga hech narsa shart emas, u shunday bozordan 16000 taksam kontrol qilib turadi, bitta chiqdimi, o'shani shuna sizga ilg'itib yuboradi deydi, o'zbek tilida ulashib yuboradi. Ulashib AlgaTrade'imizga keladi. Va ikkinchi narsamiz esa yana siz foydalanishingiz mumkin bo'lgan narsalar, bular B+larni deyapmanda, bular shunaqa kanallar bor Amerikada, katta-katta komandalar bor. Endi ularni narxi ham qimmat, ular oyiga 100 dollar, 150 dollar charge qilishadi, ya'ni sizdan xizmat haqqi olishadi, signalni berganda. Mana bizda optimusimiz B+ signal berib boramiz. Mana TMC degan mana kimdir shogirdlarimga berib qo'yganmi? Bu kanallarda puli tajribali shogirdlar bor, 1.5 2 yildan beri bozorda yurganlar, signallarni joylab borishadi. I natijasi mana qatta buy qilish, stop qatga qo'yish, necha dollarda sotish hammasini joylab borishadi qatta ishtirokchilar. Mana bu bugungi master klassimizni qismi edi. Endi sizlarga chiqqan savol berishim, xo'p Abbosbek. Mana tushundim, mana 2 kun davomida o'rgandim. Master klassda Amerika fond birjasi qanaqa ishlashini tushunib oldinglar. Asosiy maqsad nimaga? Asosiy maqsad bu bozorda ilmini o'rganib turib,
ilmini o'rganib turib, oson soha emas, kecha bitta so'z bitta oson soha emas deb tasdiqlagan qiyin sohalardan biri. Lekin eplasiz, bu bitta kasb bo'lganas. Bu bitta dunyodagi eng ko'p haq to'lanadigan kasblardan biri deb aytish mumkin. To'g'ri, Amerikada doktorlar yo boshqalar katta topish mumkin, lekin Wall Street ishlaydigan moliyaviy tahlilchilar, aksiyalar bilan ishlaydigan moliyaviy tahlilchilar Amerikadagi top 5 talik kiradi. Moliyaviy menejerlar hisoblab ko'ring, o'zingiz Google'ga mos ko'rsangiz bo'ladi. Ya'ni bitta kasbni o'rganish ehtimolingiz bor, yaxshilab. Va demo portfel tuzishni o'rgandim. Ko'rdinglar birgalikda o'tganimizda. Endi men o'zim Optimus Invest Academy haqida bir qisqacha ma'lumot berib o'tib ketaman. Biz hozir paytda shu O'zbekistonda moliyaviy savodxonligini oshirish bo'yicha nima loyihalar qilganmiz va qanaqa qiziq loyihalar bor, sizlarga qiziq bo'ladigan. 2020 yilda men Londonda o'qiyotgan paytimda Optimus Invest g'oyasini olib chiqqanmiz. Loyihasini Optimus o'zi qatta kelib chiqqan desanglar, bu italiyalik o'rtog'im bor edi, ya'ni xonadoshim. O'sha xonadoshim so'radim. Men bitta loyiha qilaman. Kristian degan bola edi. Kristian Abdullayev qo'yman. Nomlashimda shunaqa nom kerakki menga dedim. Insonlar shu komandaga qo'shilganda o'zida ishonch bilan qo'shilib, bilimni bombasini olib turib, ideal narsaga ega bo'lish kerak. Ideal so'zi hamma narsadan chiroyli ko'rinadigan, anomiz hammasi tamomlanma mustahkam bo'lgan, barqaror bo'lgan so'z italyancha nima desam, optimo dedi. Optimo degan so'z bor ekan, ideal, mukammal degan. O'shaning uchun optimo investment, optimus investi bor. Bu ana multifilmdagi nomimiz. Optimus Invest Academy nomlaganmiz. 900 nafar hozirgi paytda shogirdlarimiz bor. Darslar video darsliklar sifatida o'tilgan. Unda deyarli 90% darslarni o'zim o'tganman. Ya'ni bu soha shu sohani ko'rdinglar, mutaxassisligim bo'yicha sizlarga ko'rsatdim nima sohalarni tugatganligimni. Asosiy maqsadim hozirgi paytda juda ko'p loyihalar bor. Etishadi mani bilimimdan foydalanib, endi grant yutib kelganim uchun statusi bor. Lekin men ko'proq mana shu akademiyaga fokus qaratganman. Nima uchun? Chunki birinchi o'rinda o'zingizni kuchli komandangizga ega bo'lsangiz, kim loyihalar qila olasiz. Komandangiz bo'lmasdan turib, bilimli, mana bilim xohlagan narsani yengib o'tadi-da. Xohlagan narsaga javob beradi. Bilimli insonlarni yig'masdan turib, unaqa katta-katta loyihalarni O'zbekistonda amalga oshirish qiyin bo'ladi. Sizda sizdaqa fikrlaydigan insonlarni, to'g'rimi? Ya'ni sizdaqa nima deyotganingizni tushunadigan insonlar hamda gapirayotgan. Shuning uchun hozir paytda biz fokus qaratganmiz. 900 nafar o'quvchilarimiz bor. Zo'r tomoni video darsliklarimizni xohlagan joydan turib, istalgan makon, u joy tanlamaydi. Onlayn, 100% onlayn. Kurslarımız o'tib o'rgansanglar bo'ladi. Istalgan paytingizda notebook ochib turib o'rganib boradi. Tezkor o'rganadigan kurslarim bor. U yerda 2 haftaning ichida sohani o'rgatadigan ekspress darslar bor va to'liq o'rganadigan bo'lsangiz 6 oy muddat ketadi. Endi kasb o'rganish uchun 2 hafta ham o'zi qisqa. Mana masalan, shu 1 yil, 1.5 yil atrofida ketgan. Haligacha hozir o'rganishdan to'xtaganman, chunki o'sha maksimum darajaga yetib borganman. Takrorlab turaman bilgan narsalarimni. Kezi kelgan mashhur master klasslarda aslida to'liq savollarga qaratganman, chunki hamma narsani tushunganligim uchun va grafik ochsam nima qilayotganimni bilganim uchun. Lekin 6 oy davomida ketadi ishtirokchilar. Optimus Invest'da 2 ta kurs bor. Mana sizlar bilishlaring kerak bo'lgan oddiy 560 ta darsdan iborat bo'lgan 560 ta darsimiz bor. O'sha yerdagi bitta kursimiz bor va Optimus Pro bor. Optimus Pro da bu yerda kurslar offline darslar ham o'tganman paytida. Shu offline darslar hozir paytda offline darslar o'tmayman. Offline darslar paytda o'tganimda 5 soat, 6 soatlik kun davomida o'tgan darslarim bor. Optimus Pro degan, o'shalar yozib olingan. Professional kamerada kelib turib, dars o'tayotgan paytimda professionalni yozib olingan. Bu darslar esa xuddi mana sizlar bilan birgalikda kompyuterda o'tib turib o'rgatilgan. Mana qanday hozir o'rgatgan bo'lsam, xuddi shunaqa o'rgatilib, bunda esa jonli ko'rgandek bo'lasizlar, chunki o'sha yerda turib o'zim o'rgatgan darslarim. Chunki ofisga ketmas, balki uyingizda kompyuterda yoki telefonda o'rganadigan ikkita darsimiz bor. Bizda Optimus Invest Academy'da bolalar qo'shilgandan keyin, mana kurslarga qo'shilgandan keyin nimaga erishadi? Biz shunaqa shaffof qo'yganmizki, o'quvchilarimiz nima natija qilsa, foyda qilsa ham, zarar qilsa ham, mana bu rezultatlar degan bo'lim bor. Bu narsa Optimus Invest 2 ga o'zgargan. Kim xabar bo'lsa, biz Optimus Invest eski formatdan yangi formatga o'tkazganmiz. Yangi formatdagisini ko'rasiz. Rezultatlar bo'limiga o'quvchilarimiz joylab boradi. Qancha daromad qilganligini, qancha zararni yopganligini va mana bo'limlarni ko'rasiz. Guruhimizda umumiy chat guruhimiz bor. Nima aksa o'yotganligini bolalar kandidat bo'limida yozadi. Mana bu grafik haqida gaplashamiz. Upgrade degan real savdo bitimlar bor. Kimdir real aksiyaga kirgan bo'lsa, o'sha shuna screenshot olar, men aksiya oldim deydi. Kim u aksiyani daromad qilgani yo'q zararini rezultatlar bo'limiga tashlaydi. Va hozir yana bir narsa aytib o'tib ketaman. Mani o'zim alohida bo'limim bor, mani uchun bitta bo'lim bor. Shu bo'limlarni ham ko'rsataman. Bu yerda moderatorlar guruhimiz bor qo'shilgan. Bular kimlar? Bular nimadir savol bo'ladi, mana brokerlik hisob ochish bo'yicha muammosi bo'ldimi? Savolni yozadi, o'tdan
biz ana o'sha kursimizni tugatgan bolalar moderator bo'lib belgilaganman o'zligiga yangi qo'shilgan shogirdlar bo'lsa yordam berib yoringlar o'zingizlarga kak shogird sifatida olsanglar bo'ladi deb turib o'sha moderatorlar guruhida bu yerda ham 737 ta odam bor. Bu yerda savollarni berib borishadi. Xohlagan savolingizga va kursni qayerdan boshlash kerak, qaysi darsni ko'rish kerak, mana nimadan boshlash kerak degan fundamental metodlar, texnik tahlillar bo'yicha mana bu yerda joylanib boraman. Darsdan tashqari bu o'zim yangi joylanib borayotganim. Keyin hali aytgandek signal olish bo'yicha optimus algo trade bor. Kurslarimizda 748 odam foydalanishadi. Optimus algo trade'da har xil algoritmlarda 12 ta algoritm bor. Shu 12 ta algoritmdan har kuni 30 tadan 50 tagacha signal keladi. Mana hozir bugun ham master class tugar, algoritm tuzaman. Bozorda zo'r formatsiyaga ega bo'lgan oldin 3 kun formatsiyani shunday algoritm tuzaman deb xuddi shunaqa formatsiya top ber bozorda deb turib top berishadi va chotki-chotki natijalarni berishadi algoritmlarimiz. Jonli savdolar. Jonli savdolarga keladigan bo'lsa, hozir esimga yozib qoldi. Bu yerda mana men penny stocks, Abbosbek live trade, qimmat aksiyalar bo'yicha penny stocklar, ya'ni chaqa aksiyalar bo'yicha treydlarimni yozib boraman. TTO'ni bir olgan ekanman, sotganman deganman, 60% bir kunda foyda bo'lgan deb yozganman. Bu qachon bo'ldi? 14-15 avgust, ya'ni 15 kun 6 kun oldin. Va bu yerda yana boshqa savdolarim bor. To'g'ri, zarar qilgan savdolarimni ham yuboraman. Qancha paytda ziyonni yopganligim 10-15% atrofida, masalan, va foyda qilgan aksiyalarimni ham signalini yozib boraman va shaffof ketadi. Shaffof degani o'sha nima qilayotganini ko'rib boradi. Ya'ni bu yerda sizga o'qitayotgan inson birorta marketolog yoki sohadan umuman xabari yo'q, kechagina boshlab turib, o'zi 3-chi sinfni bitirmasdan chiqib ketgan odam emas. Albatta, shu sohaning mutaxassisi va sizlarga o'xshab turib trade qiladigan insondan praktikadan olasizlar. Kimdir yomon bezovta qilyapti, Telegramni yozib, mana mana shu yerda savdolarimni joylab boraman. Real savdo qilayotganligimni brokerdan shunda screenshot qilsa bo'ladi. Bilsa bo'ladi, real yoki demo deb yozib qo'yishadi shu joyda. Real yoki demo deyotganligimni. Yo Optimus Pro signallari bor. Bu Pro signallar nima degani? Masalan, kimdirlar endi savdo qo'shilgan bo'lsam, qanaqa signallardan olish kerak bo'lsa, men bu joydan olish mumkin, jonli savdolarda. Va mana bu yerda qimmat-qimmat uzoq muddatli aksiyalar joylab boriladi haligi. Bu sohaga realni kirishgan, depoziti katta bo'lgan insonlar mana bu yerda uzoq-uzoq muddatli 6 oyga, 1 yilga aksiyalarni portfelini tuzib turib, hali diversifikatsiya qilib turib xaridlar amalga oshirish mumkin. Va bu oyda mana yangi proyekt ishlab chiqdik. Hozircha mana sentyabr oyidan qo'shiladigan insonlar bor ekan. Bu Optimus Invest rahbariyatini qarorlariga ko'ra Optimus Invest Opportunity degan guruhni ochdik. I sentyabrda, oktyabrda, noyabr, dekabrda qo'shiladigan yangi o'quvchilar mana bu guruhlardan tashqari bu guruhlarga qo'shiladi. Bu guruh nima uchun? Yangi qo'shilgan shogirdlar bir xil o'zingizni uruvingizdan boshlaydigan o'quvchilar bilan birgalikda. Nima savol bo'lsa, bu yerda moderatorlar bor. Mana 3-chi odam qo'yib ko'rsatmaganman, stop shaxs ko'rmasin uchun. Moderatorlar bor. U moderator sizga shu kurslar davomida nimadir savol bo'lib qoladigan bo'lsa, kursda mana bu joyga keldi, tushunmadingiz. Shu odamni lichkasiga yoki guruhda alohida o'zi guruh bilan 15-20 kishilik masalan oyiga kurslarimiz qo'shiladi. O'shalar ichida savol berib turib, birgalikda uruvingni oshirib boraveradi guruh bilan birgalikda. Har oyda yangi guruhlar bo'ladi. Shu paytgacha bu narsa qilmagandik. Hammani bitta joyda to'plagandik. Endi ularda ham to'playmiz asosiyda. Asosiyda qo'shilsangiz, o'sha professional treyderlarda o'ttagilar. Gapirayotgan gapini tushunmaysiz, chunki o'sha savdoni ichiga kirib ketgan odamlar. Bu yerda esa hali o'zingizga o'xshagan darajadagi insonlar bilan guruhlar bo'ladi. Optimus Invest'ni boshqa kurslardan farqi aytib o'tishim kerak, umrbod darslarga kirish imkoniyat beriladi. Biz o'ylab ko'rishdi, Optimus Invest'ni ham 6 oylik qilaydi, 6 oyda qo'shiladi, 6 oydan keyin chiqarib yuboradi. Yo'q. Mana bu narsaga qarshilik bildirdim, shu Optimus Invest Akademiyaning asosiy sifatida umrbod qolish kerak. Eng kami 10 yilda, ya'ni umrbodda ya'ni shu 10 yil davomida shu loyiha turganicha turadigan sizni do'stib bo'ladi. Mana hozir 4 yil bo'lgan bo'lsa, loyihamizga 4 yil oldin 2020 yil noyabrda qo'shilgan bolalar haligacha guruhimizda bor. Haligacha savdo qilishadi. 4 yil oldin qo'shilgan. I o'sha 4 yil oldin qo'shilganidan beri hech qanaqa to'lov qilmaydi, hamma imkoniyatga ega bo'ladi, optimusimiz. Shu tomonlama yaxshi. Bizda o'sha signal algoritmi hammasi bepul. Qolganlarda masalan, umrbodga berilmaydi ko'p kurslar. Kim boshqa kursda o'qiganmiz biladi. 6 oyga, 1 yilga berib qo'yishadi. 6 oyrilanga davay sur deydi. Chiqib ket deydi kursimiz. Bizda umrbod komanda bo'lib ketishadi. Signallarimiz masalan bizda algoritmlar hammasi bepul. Nima uchun bepul qilgan? Buni pulli bo'lish kerak emas-da o'zi. Tushunasizlar? Amerikanistlar uchun, ya'ni Amerika fuqarolari uchun mana o'zim boshqa biznes turlarim bor. Investitsiya bo'yicha, signallar bo'yicha, sun'iy intellekt birinchi darsimda gapirdim, lekin o'zbeklarga shu qoldirganman hammasini ichida. Bo'ladi. Va yangi loyihamiz hali aytganim 24/7 moderatorlar. Shu moderatorlar o'tirib,
sizga yordam berishini xohlagan payt yozsangiz o'sha grupada yoki o'zining shaxsiysiga yozadigan bo'lsangiz ularga biriktirilgan shu narsa topshiriq berilgan ular shu narsalarni amalga oshiradi va hali aytganimdek bu ham yangi loyiha 10-avgustdan boshlaganmiz hali bir oy ham bo'lgani yo'q optimus ikkinchi qismida men bilan birgalikda shu kunlik savdolarni amalga oshirsangiz bo'ladi nima olsam olib sotsam sotmay moliyaviy maslahat emas albatta u otga aksam chunki man uyerda mabodo risk zarar qilib qo'yadigan bo'lsam man u zararga o'zim javob bera olaman ko'rib borsangiz bo'ladi mani savdolarni masalan qo'shilmoqchi bo'lsangiz natijam yaxshi ketayotgan bo'lsa birgalikda ham savdoni amalga oshirsangiz bo'ladi qadrli ishtirokchilar shunaqa qilib mana bizni master klassimiz oxirgi qismga yetib ketdik yo savol javob o'tamiz oxirgi maslahatlarni berib o'taman o'zingiz o'rganasizmi komanda bo'lib o'rganasizmi bu sizni amerika fond birjasiga kirib kelayotgan birinchi qadamingiz bo'lsa kirib qanaqa kirib borishligini tushuntiraman birinchi o'rinda albatta ilmini o'rganing YouTube'larda ko'plab mana bepul darslarim bor to'g'rimi agar imkoniyatingiz bo'lmasa YouTube'dagi bepul darslarimni o'rganing Instagram'ga har kuni ana request turadi haligi joyida opovishenie o'sha bossam yozadi abbos bay assalomu alaykum siz mani tanimaysiz deydi kursingizni o'qidimmi YouTube'dan ko'rganman sizni YouTube'da darslaringizni o'rgandim rahmat bunaqa smslar har kuni kelib turadi har ikki kunda har bir kunda kelib turishadi shunaqa shogird shunaqa insonlar ham bor endi qandaydir uzoq muddatli notanish shogirdim bo'ladi lekin darslarni o'rganib noutbuklarga yozib daftarlarga yozib besh ketaman shunaqa ham o'rgansiz bir bilimini olib turib ilmini olib turib har xil joylarda o'rganib qatra-qatra qilib turib savdoga kirishgan ikkinchi narsa bilimini o'rganingiz ham deyli endi nima qilish kerak ikkinchi qadam nima ikkinchi qadam yaxshi broker topishingiz kerak brokerga juda ham ehtiyotkor bo'linglar Google'dan o'tsiflarni tekshiringlar mana biz broker emasmiz ya'ni men gapirayotgan inson man broker emasman man shunchaki ta'lim beradigan insonman bitta gapni aytganda o'qituvchiman kurs instruktoriman shunaqa kompaniyalar bor brokerlar bor ular ishonchli ishonmasligini o'sha Google'dan tekshirib ko'rsanglar bo'ladi biz endi interaktiv brokers bilan ishlaymiz uni reklamasini ketkazish niyatim ham yo'q u bilan hech qanaqa shartnoma ham yo'q chunki ular unaqa shartnoma ham qilishmaydi xohlasam masalan manda 900 ta o'quvchim bor sanga olib kelaman desa unaqa shartnoma ham qilishmaydi lekin eng ishonchli broker reklamaga muhtojmas chunki haqiqatdan ham ishonchli komissiyalari kam bo'lgan broker o'zbekistonda Freedom Finance masalan u Freedom Finance'ga ham qiziqib ko'rsanglar bo'ladi hop brokerni topdingiz endi nima qilish kerak broker ham topdim real savob ochdingiz tasavvur qiling bilimini ham egalladingiz endi uchinchi qadamingiz qiladigan narsangiz o'zingiz uchun savdo qoidalarini yozib olish kerak nima degan savdo qoidalar hozir manda qayerda edi u savdo qoidam laminat qildirib olganmanda yana qaranglar bitta A4 qog'oz olasiz yozasiz birinchisi man mana bunaqa aksiyalarga savdoga kiraman masalan amerika fond birjasida aksiyalarni savdo qilganda bu qoidalarga amal qilaman masalan $1 arzon aksiya kirmayman savdo hajmi 1 million bo'lishi kerak mana bunaqa pattern yasash kerak xullas siz o'zingiz bilgan bilimlar bo'yicha savdo qoidalarini yozasizda har bir aksiyani olayotganingizda o'sha savdo qoidalaringizga zid bo'lgan ya'ni unga qarshi chiqadigan g'oya bo'lsa bu aksiyani sekin chekkaga surasiz mana hozir ko'rsatdimku grup anaqada ham analizimda ham 14 ta agar olsam hammasini oladim 9 ta oldim 5tasini uloqtirib oldim qaramadim ham 5tasini xuddi shunaqa bo'lishingiz kerak savdo qoidangiz bo'lishi kerak laminat qilib olingda uni anaqaga kirsangiz nima deydi tipografiyaga kirsangiz tipografiyadagilar poligrafiyadagilar sizga laminat qilib turib beradida o'zingizni yoningizda olib yuring o'sha narsani laptopingiz bo'lsa ya'ni kompyuteringiz bo'lsa kompyuteringiz oldida doim shu narsa bo'lsin savdoda bu uchinchisi savdo qoidasiga ega bo'lishga to'rtinchisi qaranglar savdo qoidasi ham qildingiz nima qilish kerak abosbek keyingi qadam deysiz keyingi qadamingiz bozorda eng kamida 3ta o'zingiz ishongan eng zo'r strategiya qilib oling mana hozir qarang nechta bor 1 2 3 algoritmni 4 ta strategiya bor to'g'ri darslarimda 60 ta ortiq strategiya bor lekin o'sha 4tasi manga to'g'ri kelgan bir xil shogirdlarim bor mana shu 4tadan tashqari bo'lgan yana 4tasi bor o'zida kurslarda o'rgangan bilgan eng kamida 3 ta strategiyangiz bo'lsin mustahkam zo'r strategiyangiz bo'lsin deb o'shalar natijasi zo'r bo'lsin o'shalar bilan ishlang bo'ldi o'sha strategiyalar zo'r beryaptimi orasida 3tasi faqat o'shandan kandidat topingda savdo qoidalariga amal qilib turib savdo kirish masalan beraman bo'pti buni ham qildingiz strategiyani ham topdingiz keyin nima qilish kerak hop strategiya orqali kandidatlar topasiz topganingizdan keyin har qanday aksiya savdo kirishdan oldin aniq texnik sababini qilib oling fundamental sabablarni yozing ya'ni daftarga yozish shart emas noutbukingiz bo'ladigan bo'lsa noutbukka yoki daftar tutsangiz daftar zo'r narsa nega daftar tutaman daftar yo'qolib ketmaydi telefoningiz yo'q bo'lishi mumkin yoki esdan chiqarishingiz mumkin fayllaringiz kirib ketadi mana hozir chizyotsangiz 200-300 ta fayllarim ichida yotibdi analizlar daftarim bo'lganingizda buni ochib turib qaysi daftarni bilsa bo'ladi daftarga yozing texnik tomonini trendline yorib o'tganini ko'rdim manachi ko'rdim fundamental tomonini elektromobil ekan NASA bilan shartnoma imzolayapti ekan biznes faoliyati kengayishni boshlagan rahbari mana bunaqa darajaga erishgan ekan deb turib fundamental yozasizda kelgusida nima kutilayotganini yozib chiqishingiz kerak prognozingizni o'zi fundamental bu kompaniya haqida o'shalarni yozib turib ssenariy asosida hali ko'rsatdim ssenariyda bayga nechida olish stopni nechiga qo'yish tek profit qaysi o'shalarni qilib turib
bo'ldi, siz uje o'sha kandidatni xarid qilsiz bo'ladi. Xo'p, buni ham qildim. Endi men natijaga chiqishim kerak. Natijaga chiqishim uchun nima qilishim kerak? Sizlar haftalik targetlarni qo'yib borishingiz kerak. Haftada siz qancha daromad qilasiz? Yoki kimdirlar oylik target qo'yadi. Masalan, oyiga 30% daromad qo'yishim kerak deyman. Haftasiga 15-20% olsam bo'ldi. Chunki qaysidir hafta minus kelmayapti. Bu tabiiy holat. Bilasizlar, shunaqa haftalar bo'ladi, 3 haftalab ketma-ket minusda bo'ladi. Bu trading sohasining asosi hisoblanadi. Zarar qilmaydigan trader bor deb menga ko'rsatib beradiganmisiz, men 5 ketaman. Zarar qilmaydigan trader bozorda yo'q. Yo'q, bor deb menga o'sha insonni ko'rsating, o'sha bilan jonli suhbat uyushtiramiz qani, qanday zarar qilmasa yurgan bo'lishi mumkin. Ya'ni bitta savdosini ham zarar yopmaydigan odamman. Umumiy oy dedim men, o'sha zarar yopmaydigan, unaqa trader yo'q. Zarar yopmaydigan haftalaringiz bo'ladi. Umumiy haftalikka siz target qo'yishingiz kerak, oylikka target qo'yishingiz kerak. Haftani yopdingiz deylik, 20% deb qo'ygansiz, qarasiz, taksiz bank etib 50% berib bo'ldi, cheklaning. O'sha hafta savdo qilmang, o'sha hafta boshqa ish bilan shug'ullaning. Boshqa o'zingizning asosiy ishingiz bo'lishi mumkin yoki boshqaroq qiziqroq ishlar bilan shug'ullaningda keyingi haftaga o'tinglar qadr ishtirokchilar. Va 7-chi oxirgi maslahatim, hamma ishni qilib bo'lganingizdan keyin savdolarni qildingizmi, bitta qonun qoida bor. Kompaniyalarga hech qachon o'zingizga juda ham yaqin olmaymiz kompaniyalar. Ya'ni kompaniyaga bir gap bilan aytganda, katta mehr bermang. Shunaqa insonlar bor, bu kompaniya nasa bilan hamkorlik qildi. Bu kompaniya mo'shni tushmaydi dedi. Tushgandan keyin, tushyapti, aksiyani sotmaysan desa, yo bunga ishonaman dedi. Qarabdiki, aksiya 70% o'qadi. Bu bilan nima o'xshaydi? Siz kompaniyalarga pul keltiradigan, daromad keltiradigan instrument sifatida qarang. Sizni g'oyangiz buzdimi? Bo'ldi, g'oyangiz buzildi, uxlandi degani. Pulingizni yechib oling. Pulingizni shuna depozit qo'yingiz, sal bir pas jim turing. Qayerdadir xato qilasiz, savdo qoidalaringizni ko'rib chiqing, nima xato qilganingizni va qaytadan boshlang. Trading sohasi shu tomoni bor. Murakkab kasb. Oson kasb va murakkab degan qanaqa, siz jami murakkab deb o'ylamanglar, hali boshi qotirib ximiyaga, masalan men kimyo deydi, nima deydi, kimyo fanidan ikkichi bo'lganman, umuman miyam yetib bormagan, anu hashko mamnaqa chizib unaqa narsa emas bu. U men kimyoni tushunmaganman hech narsasi, miyam o'chib qolgan, o'tiraverganman darsida, zo'rg'a diplom uchun baho olib chiqqan, o'sha litseyda o'qiganimda diplomatiyada. Umuman tushunmagan, matematikani sevganman. Lekin bu matematikada ham qiyin emas-da, oraylar matematika tushunmaganlik bo'lishi mumkin. Mana kichkina 13-14 yoshli ukalarim bu sohani bemalol eplab ketgan. Shunaqa shogirdim bor 12 yoshlik. Mana shu sohani hozir mana bilan teng biladi. 12 yoshli bolani miyasiga kirgan narsa siz bilmaysiz, yoshingiz balkim 20dadir, balkim 18dadir, balkim 40dadir. Bemalol eplab ketasiz. Murakkab deganim savdo qilish murakkab. Bilimini olish oson. Qoidasi bo'yicha savdo qilishga insonning nafsi, insonning o'zini irodasi chidamaydi. Chindizda irodaga borib taqaladi-da, bu bilimga emas, irodaga borib turib. Insondagi nafs, iroda degan narsalar bor, bu ko'rinmas narsalar, lekin sezmaysiz u narsalar, lekin u yoshlikdan shakllanib kelgan narsa-da, uni bang etib, nima desa bo'ladi, qondan kirgan narsa jondan chiqadi deydi, o'shanaqa narsa-da, uni bang etib o'zgartira olmaysiz. Unga iroda o'shani shakllantirish kerak, intizomi. Shu narsa uningsiz deydi, intizomni yaxshilab shakllantirish kerak qadrishdoshlar. Shunaqa qilib turib, kattakon rahmat, mana biz ham oxirgi qismga yetdik. Barchaga kattakon rahmat. Qanaqa savolinglar bo'lsa, master class bo'yicha men javob berishga tayyor bo'laman. 2 kuningizga rozi bo'lasizlar, sizlar bilan bir muloqot, qizg'in muloqot o'tkiz degan umiddaman. Rahmat. Tak, mana bu yerda savol. Endi savollarga o'tamiz. Kimda savol bo'lsa, birinchi savolni ko'rdik. Tak, shogirdlaringiz natijasini ayta olasizmi? Shogirdlar natijasini hozir sizlarga Optimus Invest uch saytiga kirasiz. Abdulazim degan insonga kiritilgan. Kirsangiz, o'sha yerda bir 50 ta rasm bor. Shogirdlarim savdo qilgan natijalar ko'rsatilgan. Hammasini isboti bilan ko'rsatib keling. Og'zaki gapirmang. Isboti bilan ko'ring. Natijasi bo'yicha Optimus Invest uzga kirsangiz saytiga natijalar degan bo'limi bor. O'sha yerda ko'rsatilgan isboti bilan. Inflyatsiya haqida savol bor. Inflyatsiyaning tushishi va ortishi kompaniyaga qanday ta'sir qiladi? Bu juda zo'r savol. Endi bu sal mavzuga taalluqli bo'lgan savol ekan. Inflyatsiya haqida savol bor. Tushishi qanday? Inflyatsiya minimum kelsa, aksiya sotib olishga qanday qaraysiz? Xo'p. Inflyatsiya bu kompaniyalarga birinchi o'rinda ta'sir qilmaydi. Bu iqtisodiyotga ta'sir qiladi. Inflyatsiya ko'tarilgan sari, bilasizlar, narxlar oshishni boshlaydi. Narxlar oshgandan keyin insonlarning sotib olish qobiliyati pasayadi.
mana oraylarda iqtisodchilik o'zi biladi. Sotib olish qobiliyati pasaygandan keyin kompaniyalar oldin 1000 ta mahsulot sotayotgan bo'lsa, endilikda sotib olish qobiliyati kamaydi-ku iste'molchilarda. O'sha 1000 ta 800 taga tushadi. Ya'ni savdosi pasayar ekan. Buning uchun esa ikkinchi udari inflyatsiya. Inflyatsiya ko'tarilgandan keyin davlatlar bu inflyatsiyani tushirish uchun monetarniy siyosatiga ko'ra nima qilishadi? Monetarniy siyosat, mana bilasizlar, fiskal siyosat bor, monetarniy iqtisodiy politsiyalar bor. Monetarniy politsiyaga ko'ra kredit foizini oshiradi. Kredit foizini oshirdi degani, bu degani kompaniyalar qarz olish bo'yicha davlatlardan o'zi mana kompaniyalar davlatdan qarz olmoqchimi, kreditini to'lash protsenti oshib boradi. Interest rate deyiladi. Interest rate ko'tarilib boriladi. Shuning evaziga kredit olish ham qiyinlashib boradi va kompaniya o'zini rivojlantirish uchun boshqa alternativ metodlardan foydalanishni boshlaydi. Bu esa unga qimmatga tushish ehtimolligi bor. Yana savol, kurs narxi qancha debdi? Saytga kirsangiz bo'ladi, lekin men sizga mana shu ma'lumotni beraman. Faqat bu ma'lumot bu 5-sentyabrgacha men adminlarga aytdim, rahbariyatga aytdim. Kurslarni 2023 yil avgustdagi narxda qoldiring dedim. Ya'ni hozircha 5-sentyabrgacha bu narx qoldiradi, keyin 6-sentyabrdan boshlab turib kurslar Optimus Invest 2 loyihasi bo'yicha o'zgaradi. Chunki ko'p o'zgarishlar kiritganmiz, ko'p ishchilar olganmiz, shuning evaziga narxlar ko'tarildi, lekin hozircha 5-sentyabrgacha oldin ko'rasizlar, yangi narxlar sal qimmat bo'ladi. To'g'risi, men ma'lumlashmaganman bu narsaga. 50% arzonida hozir kurslarimiz sotilyapti. Shu narsani ham aytib o'tishim kerak ekan, aytmabman. Bu narsa men aralashmayman kurslarga. Men shunchaki ma'lumotni berib ketdim kurs instruktori sifatida. 50%gacha hozir chegirmamiz bor. Bilmadim, boshqa kurslar bilan solishtirib ko'ringlar, o'qitmoqchi. Endi mana o'quvchilarim o'zi bilishadi. Sohani mutaxassis o'qitgani ma'qulda, chumchuq so'ysa ham qassob so'ysin deydi-yu. Shunaqa bilimimiz bor. Bunga men isboti bilan sizlarga birinchi anaqasida ko'rsatdim. Bemalol ayta olamanda, chunki o'zida bor bilimli inson maqtanish uchun aytmaydi bu narsani. Isbot uchun aytadi. Men kurslar narxini ayta olmayman. Kurslarimizning narxi lekin 2 million atrofida boshlanadi. 2 million, 1.5 million, 2 million atrofida. U dollar deymiz, ya'ni O'zbekistonda, o'zbek so'mi muomalada asosiy 2 million atrofida boshlanadi. Menimcha 2 milliondan hozir boshqa kurslarda ko'rmasangiz kerak bunaqa narxda. Assalomu alaykum. Qancha pul bilan boshlab, ortiqcha qancha pul ishlab turish kerak? Kurslarda o'qib boshqa ustoz topishga to'g'ri kelmaydimi? Kurslarimizda o'qib boshqa ustoz topmasligingizga men garantiya beraman. Mana shu gapimni eslab qolib kesib olsangiz ham bo'ladi. Boshqa ustoz kerak emas sizga. Chunki nima uchun? Bizda o'qituvchilar soni ko'paygan, Optimus Invest'da bitta o'zim o'qitmayman, o'tta boshqalar ham o'qitishadi. Ya'ni texnik tahlillar bo'yicha men o'zim shug'ullanmayman. Texnik tahlillarimiz zo'r texnik tahlil bilgan, yodlab olgan inson bor. Shu o'rgataman. Fundamental mana bozor mantig'i bor, o'zi nimadan kelib chiqqanligi, qanday davlatlar ish yuritishligi, aksiyalarni qanday topish strategiyasini men qilib beraman. Men o'zim o'tganligim, texnik tomonlama esa shogirdlarim dars olib borishgan. Boshqa sizga shart ham emas. Qancha pul bilan boshlab, ortiqcha qancha pul ishlab turish kerak? Qarang, bu sohani agar sizda asosiy kasbingiz bo'ladigan bo'lsa, u kasbni tashlab ketish maslahat bermayman. Hech qachon hech kimga maslahat bermaganman. Bu kasb asosiy kasb qolish uchun depozitda normal pul bo'lishi kerak. Men masalan, bu kasb asosiy kasb qolganda 10 ming bilan boshlaganman, oyiga target qo'yib borganman. Choq-choq savdolarga kirganman deb bilaman, shu 30%, 35% atrofida daromad qilsam, menga bir oyda yetadigan, O'zbekiston sharoitida yetadigan daromad bo'ladi. Shunaqa o'zimga planga qo'yib olib borganman. Endi masalan, siz boshlang'ich darajada, men boshlaganimda 175 dollar bilan boshlaganman. O'sha paytda bu 175 dollar London boshlagan bo'lsam, 150 funt sterling bo'lgan. 150 funt sterling bilan portfelim boshqarib turib, 10-15 tacha aksiyalarni olganman. Men aytaman-ku, marafonda qatnashganlarga, men kurs haqida kam gapirgim keladi, unaqa gapirgim kelmaydi. O'z bilasizlar, sal oralanib gapiraman. Mana shu ishtirok etayotganlarga oldingi to'lov tizimida to'lov qo'yib boramiz. 5-sentyabrda bu master class balkim 10 kundan keyin ko'rayotgan bo'lsangiz, afsuski unaqa narsa emas, u narxda emas. Uje 100% oshgan bo'ladi narxi. Kursimiz onlayn, faqatgina onlayn intensiv usulda o'tiladi. Ya'ni onlayn intensiv degani shu video darsliklarimiz bor, o'rganib boraverasiz. Shuncha odam o'rganyapti, o'rganib borishaveradi. Men master klassdan savol so'raylar, master klassdan. Kurslar bo'yicha Optimus admin adminiga yozsanglar bo'ladi, u ma'lumotni beradi. Men aralashmayman bu narsaga, to'g'ri tushunasizlar. Da, shunaqa 3ta tarifimiz bor, 3ta tarifimiz bor. Suv qilib quyib qo'ydingiz. Tushungan bo'lsangiz, rahmat, Hosilbek. Agar siz haqiqatdan ham yaxshi tushungan bo'lsangiz, eplab keta olasiz-da. Yangilangan Optimus 2da signal kanaliga alohida to'lov orqali qo'shilsa bo'ladimi? Yo'q, hali u narsani joriy qilganim yo'q.
ikki signalga alohida to'lov qilib joylashni o'ylab ko'rganim yo'q. Nima uchun? Chunki un bilan o'zim shug'ullanmayman-da, shogirdlarim shug'ullanyapti. Men u bo'yicha AlgoChem degan sun'iy intellekt bo'yicha ishlab chiqaman, o'shanga javob beraman. Chunki Optimus Pro'ga men javob bermayman-da hozir signallarga. Men javob beradigan narsaga garantiya beraman. Masalan, mashinagacha bo'ladi, mashinangizni ziyon qilishingiz mumkin deb turib. Hozir u faqat shogirdlarimizga beriladi, bepul, ya'ni signallar. Men kurs haqida qattiq ma'lumot olamiz. Narxlar hammasidan Optimus Invest uz saytiga kiringlar, hozir yozib olinglar o'zingizlarcha optimusinvest.uz. Mana saytimiz bizani optimusinvest.uz. Shu yerda hamma narsa bor. Hamma ma'lumot bor. Ichini o'qib o'tiringlar, mana 10 minut vaqtingizni ketkizinglar. Video darsliklarimizni ham ko'rsatganman, videosi ham bor. Kursinglar bilan o'zi nima o'rgatilishini ko'zingiz oldiga keladi o'sha nimaligi. Abduqodir, katta rahmat sizga. Zo'r bilim beryapsiz. Eng asosi halollikni birinchi o'ringa qo'yapsiz. Rahmat aka. Biz shu narsaga qarab aksiyalarni olamiz. Ya'ni faqatgina o'sha halol aksiyalar bilan savdo qilamiz i T+2 uzoq muddatli savdo qilamiz. Kunlik savdo, mana kunlik savdolar umuman qilmaymiz. Kunlik savdoga qarshiman-da, to'g'risi. 5 minutda kirib, 5 minutda chiqib ketish bu o'yin-da, to'g'risi. Bu o'yin sifatida qarayman-da, bu ichini tahlilan qilmaysiz. Nima o'zi investitsiya qilayotganingiz ham ko'ringiz. Mana bir ikkita tanishlarim bor, kunlik savdo qiladigan trader bo'lgan uchun. Savdo kiribdi. Men maksida mana shuncha ish topdim, hozir prikol narsa aytdi. Nima kompaniya? Bilmayman, bos deydi. Men kirib ko'rdim. Kiyib ko'rsam, ayollarni ichki kiyimini ishlab chiqarar ekan. Bilarmidi, shunaqa narsalar inson nima farqi bor deydi. Kechirasan, sal men bilishim kerak, aka nima qilayotganingiz to'g'rimi? Moliya tahlilchilar bilish kerak-ku, nima o'yotganini. Nima faoliyat bilan shug'ullanadi u? Bilmaysiz-ku, qanday desa bo'ladi. Qotirilib sotayotgan, g'isht sotayotgan bo'lishi mumkin. Ya'ni kesakdi. Kesakdi qotirilgani sotayotgan bo'lishi mumkin. Bilishingiz kerak, o'z urvingizda. O'sha narsani olibdi. O'rta shunaqa narsani olsan, farqi yo'qmi sanga desa, menga daromadim muhim-ku dedi. Ya to'g'ri, daromadim muhim, lekin nima o'yotganingizni ham bilishingiz kerak. Bu o'yin emas-ku. Siz bu soha o'yin emas, bu katta bitta kasb bu dunyodagi. Shuni tushunib yetishing kerak. Real shot ochish bo'yicha darslar bor. Hammasi o'sha yerda darslar yozib qoldirilgan. O'zbida ofisimiz bor. Mana ofisda o'tiraman hozir paytda. Toshkent shahrida qator tog'da joylashgan ofisimiz bor. Hozir ofisimda bo'laman, uyda emasman hozir, men ofisdaman. Agar ofisimizga kelib turib suhbat qurmoqchi bo'lsangiz, albatta admindan so'rasangiz, sizga lokatsiyasini beradi. Endi men gaplashib chaqiraman ofisga. Har xil to'g'risi mana bu nima desa bo'ladi. Mani ko'p dushmanlarim bor, qanaqa dushmanlarim bor, yaqinda shunday holat bo'ldi. Boshqa kurslar ham bor, bilasizlar. Boshqa kurslar mani ko'p o'quvchilarimni o'g'irlashadi. O'quvchilarimni o'g'irlashib o'zini komandasiga qo'shadi. I men rivojlanishim xohlashmaydi. Chunki men reklama ham beraman, boshqa narsa ham bermayman. Bir reklama berishga endi mana hozir yangi komanda oldi, optimusimiz o'shalar kirishadi. Ular rivojlanish xohlamagan inson bizda shunaqa kamchilik bor ekan, ko'ra olmasa sizni shu yo'q qoringiz keladi. Yo'q qorish uchun har xil usulni qo'llaydi. Endi men kuchim yetmaydi demoqchi emasman, shunaqa insonlar bor, yollashadi. Tushundingizmi? Shuning uchun ofisga kim kelayotganligiga qarab turib, birga suhbat qurib, gaplashamiz deb. Har xil insonlar bor deb dunyoda. Offline darslar oktyabrdan yo'lga qo'yiladi. Bor edi, ko'p o'tganmiz offline darslarni. Shogirdlarim o'tishadi, o'zim o'tmayman offline darslarni. Chunki men ko'proq faqat 99% savdolarga qaratganman. U shogirdlarim chiqqan, ular o'sha oktyabrdan o'rganib boshlaydi. Xo'p, savollari ko'pi kurslar bo'yicha savollar qolmagan bo'lsa, mana 2,5 soat davom etibdi. Hammaga rahmat kattakon. Yaqin kunlarda ko'rish nasib etsin. 8 kvartildami? Ha, o'sha yerda. Xuddi o'sha yerda. Men uzoq muddatli investitsiya qiziqmayman. Menga treyderlik ish yoqadi. Faqat texnik taxmin ishlasam bo'ladimi? Fundamental tahlil qilish qiyin emas, shunchaki nima bilan shug'ullanayotganingizni biling. Nima bilan shug'ullanayotganingizni bilsangiz bo'ladi, ya'ni qaysi aksiyani olayotganingizni. Uzoq muddatlik, men ham o'z uzoq muddatli ishlayman, men ham 2 kunlik, 3 kunlik muddatim bor, 2-3 kun uzoqi. Ba'zi aksiyalarim bor, uzoq muddatga olib qo'yganman. Ular ham bor, hali nima desa bo'ladi, ishonganligim uchun targetlarim o'qa otaga 10% bo'lganicha ustiga qo'shib borib olib boraman. Narx tushsa ham, tursa ham. Men misol uchun 1 dollarni oldim. Bilomanki 5 dollarga chiqardi, oxir kelgusi 3 oyda. Birda oldim, 80 sentlarga tushdi tasavvur qiling.
80 sentga tushgan paytida yana ustiga qo'shib olaman. Toki o'zim targetim bor. Uju narxdan chiqib ketgandan keyin uju sotib olishim mumkin, lekin qo'shib boraman deki bitta otganda yaxshi daromad. Bu ham bitta metod bor. Discount cost average deyiladi, DCA metodi deyiladi. Qisqa muddatli esa 2 kunlik savdo ham qilaman. Noodatiy savdo hajmiga tayangan holat algoritmlar. Bitta kiraman, uju 2 kundan keyin daromad bersa bo'ldi, bermasa chiqib ketaveraman. 5% 10% bersam chiqib ketaveraman daromadda. Fundamental tahlil haqida bor, Suhrob bey bor. Ibtido fanga kirasiz. Fundamental tahlil deb o'sha yerda videolarimda qarasangiz fundamental tahlil qilish asoslari bor. Bitta darsim bor 20 daqiqalik. Bitta ko'ring mansa qilasiz. Teslani tahlil qilganman. Teslani tahlil qilib necha dollarga borishgacha ko'rsatib berganman. Fundamental tahlil bo'yicha darsim bor. Plus master klassimiz vaqt chegaralangan, hamma narsani ichiga qo'sha olmayman. O'sha yerda darslarim bor. Ko'rib chiqsangiz bo'ladi. Fundamental tahlil bo'yicha master klassim ham bor. Toshkentda katta bitta joyda 100 kishiga o'tganman master klass. O'shanda algoritmlarni o'rgatganman. 3 soatlik master klassim bor. Oxiriga qo'yilgan video. 2200 ta odam ko'rgan videomiz bor, o'shani ko'rib chiqsangiz bo'ladi. Thinkorswim platformada aksiyalar topish strategiyasi o'rgata olasiz. Yo, bu bo'yicha bizda algoritm bor. O'quvchilarimga algoritm berganman. Thinkorswim platformasi. Agar bor bo'lsa sizda do'stim, bu hammada emas-ku do'stim. Bunda menda algoritm bor. Shunda berib qo'yganman linklarni, kodlarini. Kodni ko'chirasiz, qo'yasiz, i bo'ldi ishlab ketadi o'sha narsa. Platformada o'zi aksiya topish boshlaydi. Bor narsa. Hamma kattakon rahmat qatnashganingiz uchun iliq fikrlaringiz ham birga kelyapti. Ularga ham kattakon rahmat, Botir akalarga. Sog' bo'lasizlar, yaxshi kunlarda ko'rish nasib etsin. Kelgusi master klasslarimizda ko'rishib qolguncha bu master klass xudo xolisa joylashga harakat qilamiz YouTube platformasiga. O'zingizlar ehtiyot qilinglar. Savdoingizga baraka bersin.